Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugun birinchi marta audio chat orqali dars o'tmoqchiman Rustamxon dostoni haqida. Rustamxon dostoni 10 sinfda kitobida berilgan, bilasizlar. O'shani to'liq matnini bugun sizlar bilan dars o'tib bermoqchiman onlayn. Ozgina hayajon bo'ladi. Birinchi martasiga boshladik. Xo'p, hamma dostonlar o'zi o'zbek xalq dostonlarida 150 dan ortiq doston bor. Variantlari bilan 400 dan oshadi. Demak, 150 ta o'zimiz dostonda aytib berganimdan keyin sizda shunaqa xulosa keladi. Kino qilsa bo'lar ekan yoki ajoyib multfilm qilsa bo'lar ekan degan. 150 ta tayyor ssenariylarimiz bor. Demak, 150 ta doston variantlari bilan 400 dan ortadi. Misol uchun Alpomish dostonining 40 dan ortiq variantlari bor. Xuddi shunday. Endi Rustamxon dostoni mashhur baxshilardan Fozil Yo'ldosh o'g'lidan yozib olingan. Maktab darsliklarida masalan o'qituvchilar bilishi kerak bo'lgan 5 ta doston bor. Bular Ravshan dostoni, Kun tug'mish dostoni, Alpomish dostoni, Rustamxon dostoni va Gurolining tug'ilishi. 5 ta dostonni bilishimiz kerak shu 150 ta dostonni ichidan. Rustamxon dostoni va Alpomish dostoni mashhur baxshi Fozil Yo'ldosh o'g'lidan yozib olingan. Buni variantlari ko'p, lekin mukammal nusxasi shu bo'lganligi uchun. Xo'p, hamma dostonlar boshlanadi nimadan? Shu qahramonlarni kelib chiqishi, avlod, ajdodi. Misolchun Alpomish dostoni bilasizlar boshlanishini. Boy bo'lib, u o'tdi, bu o'tdi, davom bu o'tdi, undan bu o'tdi, shunaqa avlodlari gapiriladi. Ravshan dostonida ham xuddi shunday. Rustamxon dostonida ham o'sha boshidan boshlanyapti. Zamonida Oqtosh viloyatida Sultonxon degan o'tdi. Demak, uncha ko'p gapirmadi ota-bobosi haqida, faqat Rustamxonning dadasi haqida gapirildi. Keyin bilishimiz kerak bo'lgan yana bitta muhim narsa, har bitta dostondagi joy nomlarini e'tibor bilan bilib olishimiz kerak. Masalan, Oqtosh viloyati ekan, qattiq bilib olishimiz kerak, qattiq Oqtosh viloyati Sultonxon, eslab qolinglar. Xo'p, Sultonxonda 3 ta zaifi bor edi. Bir qarashda, masalan, hozirgi yangi zamonaviy o'quvchilar tushunmaydi. Zaifi degani bu xotini degani. Xotin so'zi bu eng ko'p sinonimi bor so'zlardan biri hisoblanadi. Rafiqasi, ayoli va bizni oldingi asrlarimizda zaifasi, ojizasi deb ishlatilgan. Demak, ojizasi shu to'g'riroq bo'ladi haqiqatdan ham. Ayol kishi o'zini ojizaligini, zaifaligini tan olib yashasa, baxtliroq yashaydi. Xo'p, ularni uchalasini ham 3ta lasini aybi bor edi, tug'maydigan aybi. Demak, umumiy qilib aytganda, asar farzandsizlik tasviri bilan boshlanyapti desigan bo'laradi. Sultonxon farzandi yo'qligidan siqilib, haqiqatan bu juda ham katta musibat. Amaldorlarni yig'di va soqolim oqarib, yoshim qaytdi. Ya'ni soqoli oqarishini hisobga olsak, bu demak 60 ga yaqinlashdi yoki umuman qarishni boshladi. Soqolim oqardi, lekin yurtim beyga qolyapti. Moli davlatlarim beyga qoladi. Nima qilsam bo'ladi? Sizlarga beraman. Mana shimol davlatlarini, podsholiklarimni sizlarga beraman, amallarimni. 3ta xotinimga masalan, mol-mulkimni bo'lib beraman. Ha, o'zim tarki dunyo qilaman. Deb chaqirdi. Endi amaldorlar ham, podsholar hech kim boylikdan voz kechmaydi. Sinash kerakmi yoki shunchaki aytyaptimi va maslahat berishdi. Assalomu alaykum. Svetimiz o'chib qoldi, shuning uchun internetimni Wi-Fi'dan uzib 4G'ga oldim va boshladik. Qayerda qolgandik? Amaldorlarga maslahat berdi. Shunaqa amaldorlarga aytdi. Boyliklarimni xotinlarimga bo'lib beraman, sizlarga amalda beraman, shu nimalarni. Faqat o'zim tarki dunyo qilmoqchiman. Chunki zerikdi, podsho zerikdi. Aytadi, kunduzi shon shavkatda yurganim bilan kechqurun uyqum yo'q. Kechqurunlari g'amda to'lg'onib chiqaman. Haqiqatda eng kuchli narsa bu g'am hisoblanadi, chunki g'ami bor odam uxlamaydi. Chunki g'am uni uxlatganini qo'ymaydi. Juda ham qiyin g'am, musibat haqiqatda. Va ular maslahat berdi. Siz juma kuni ertaga, ya'ni ertaga juma, darveshlar yig'iladi, hamma yig'iladi. Shulardan duo oling. Duo olsangiz, Alloh sizga ham balki farzand beradi. Podsho buni sinab ko'rdi, duo oldi. Ha, demak podsho o'rtancha xotini Xuroyim yukli bo'ldi, ya'ni homilador bo'ldi. Podsho xursand bundan, lekin
podshoni tushida shu narsa ayon bo'ldi, podshoga qaratib vahiy keldi yoki shunday aytildi. O sen qurudun mamlakatiga safar qilsang, 14 yil deganda borib kelsang, shunda xudo bergan farzanding turadi. Bo'lmasa nobud bo'ladi. Shundaylana, deb podshoga tushida orqali ayon bo'ldi. Bu dostonda ham ko'ramiz, umuman badiiy asarlarda o'qisang, tush haqidagi epizodlar hamma asarlarda bor va bular tushlar to'ppa-to'g'ri chiqadi. Podshoga shunday tushida ayon bo'ldi. Agar 14 yil borib shu qurdim mamlakatida safar qilib kelmasa, podshoning farzandi nobud bo'ladi. Ya'ni shuncha qilganimi, balasi balasi farzandi nobud bo'ladi. Shuncha kutgan balasi, soqoli qorib kutgan, boshqa qilgan shu balasi ayrilib qoladi. Katta ham xavf. Va lekin xohtiniga aytdi Xuroyimga. Endi podsholar rostini aytib, shunaqa tush ko'rdim. Shunday shunday demadi, aytdi. Dunyoda bir qo'rqqan yomon, bir quvongan yomon degan gap bor. Men qaraganda farzandli bo'ldim. Endi yuragim yorib o'lib qolmay, mana shu shoqa ketaman qurudim mamlakatiga. Xo'p, 14 yil deganda qaytib kelaman. Agar kim bor suyunch so'rasa, unga men mol-mulk beraman, tilla tanga beraman. Quloqigacha dunyoga ko'maman, yo bo'lmasam balki Qo'rg'onbekka qilarman. Kattaroq lavozimda nomini aytdi. Sultonxon ketmoqqa ixtiyor qildi, endi o'zi xohlabmas. Shunda taxtini endi topshirib ketish kerak, kimga topshiradi? Albatta maslahat so'radi, yana qozi kalonlardan. Qozi kalonlar aytdi, farzanding, mana shu farzand kutayotgan xotining Xuroyim tug'sa o'g'il tug'sa balki o'g'il, lekin u qiz bola tug'sa ham balki shu hukmda mamlakatni boshqarishni topshirish, toj taxtini boshqarishni mana shu ikkinchi o'rtancha xotiningga topshirasan, shunga shariat yo'l beradi. Shunda sultonxon dimog'i chog' bo'lib, taxti baxtini Xuroyimga topshirib, o'zi ham rozi shunga karnesini chaldirib ketdi. Xuroyim bilan sultonxon gaplashdi. Xo'p, aytayapti sultonxonga Xuroyim. Kelar mo'ljalingni to'ram so'rayin, necha vaqtda oqtosh qaytib kelasan? Bizga tashlab ketib mamlakatingni obod qilib so'rab turay yurtingni. Xo'p, yurt so'ramoq degani, yurt boshqarmoq degani, yurtingni boshqarib turay. Xo'p, podshoh ham o'z navbatida o'zining maslahatlarini aytayapti. Men ketgan so'ng uydan chiqib o'tirma. Do'st yig'latib dushmanimni kuldirma. Obod qilib so'ra mamlakatimni, bir yetar yetmasga sirimni bildirma. Podshohga aytdi yana Xuroyim, ketayotgan bo'lsang, bilasan shu yukimni nishona bor. O'g'ling nima ko'ri qo'yaylik ismini, farzandni ismini qo'yish, yana otani javoliq nima qo'yaylik? Aytdi podshoh, shu yerda ham qiz bola o'g'il bilan ajratish bor. Agar o'g'il ko'rsang, otini Rustamxon qo'y. Agar qiz ko'rsang, Gulyuzligim o'zing bilasan. O'zing xohlagan ismingni qo'yaver. Sultonxon rozi, qiz bersa ham, farz o'g'il bersa ham farzandi. Sultonxon ketdi, yurtini, mamlakatini olib, ancha askarlari bilan aniq soni aytilmagan, lekin aniq shu 500dan ko'p yoki ko'proq odam. Qurudim mamlakatiga joylashdi. Qurudim mamlakati o'zini chegara hududida joylashgan joy. Va u yerda, mana esimizda qolsin, Xorazm, Xiva, Urganch. Yana Din Komon. Xonlar hukmronlik qilar ekan. Asosiy hukmronlik qilayotgan xonlar aytibdi, ya'ni bular mashhurmaga Rustamxonga, Sultonxonga bo'ysunadi desa, bo'ysunmas ekan. Bo'ysunmaydi desa, har-harda soliqini ham to'lab turar ekan, ya'ni bojlarini. Uni o'zlar nutqidan keltiraman. Biz Sultonxonning ixtiyoriga goh kirib, goh kirmaganimiz uchun yomon xayolda kelgan. Buni kelganini ya'ni o'zicha ta'bir qilyapti. Bular tushiga kirmagan, shu tushida ayon bo'ldi, shuning uchun buqa kelgan. Shunday. Demak, shunaqangi qilib sovg'a salomlarni olib kelib yurarsan, mana Sultonxon Rustam Sultonxonni Isonomon Qurudim mamlakatiga olib borib joylashtirib qo'ydik. Shu yerdagi mana Urganch, Xorazm, Din Komon joylardagi shu xonlari bordi, keldi qilib, borish kelish qilib mehmon navozlik qilib yurursan. Endi gapni Xuroyimdan eshitamiz. Xuroyim mamlakatda olgandan keyin albatta unga yordamchi kerak. Yordamchimizning ismi, ya'ni Xuroyimning kanizining ismi, Xuroyimni yolg'iz do'stimsan deb ta'riflagan shu qizning ismi Ximcha. Dostonlarda mana shu oq kanizaklar obrazlari alohida mehr bilan tasvirlanadi va kerakli ko'p narsani ular bajaradi voqealarda. Masalan Ximcha ta'rifini keltiryapman. Ximcha tanishamiz. Ximcha tillari bulbulcha, kim yaxshi desa shuncha, ikki yuzi ochilgan gulcha, bellari xipcha, og'zi suluv oyimcha.
Xımcha oyim taşqarıda arz soraydı, yani taşqarıda. Koyup koyup da bazı içkarıda yiyken ve patişalar Kurayım ve Xımcha memleketini zorla başkarı yatıptı. Bu arada vaxt saat yetip Kurayım oğul kurdu, atını Rüstem koydu, Rüstem 1'ge kirdi, 2'ye kirdi ve 3'ge kirdi. Ularda an-anasiga ko'ra Rustam xondi tagi zaminga, ya'ni podval desak bo'ladi, qanaqadir hujra, shunaqangi joyga tagi zaminga solib o'qitib yotaverdi. Bitta yaxshi ilmli odamni olib kelib, o'shani o'qitib berdi. Endi necha yildan buyon farzand ko'rmaganligi uchun, o'zi ham farzandga zor bo'lganligi uchun, xo'p, farzandiga hali tug'ilmagan bolasiga qilib qo'ygan deydi-yu, tug'ilgan bolasiga Rustam xon tug'ilishi bilan bitta biyasi ot ko'r tuqqan ekan shu biyasi. Va shuni atab qo'ydi. Mana shu tulpor mana shu o'g'limga bo'ladi. Yana o'g'lim katta bo'ladi, ovga chiqadi deb ikkita katta tozi itni ballarini olib kelib, ularni ham boqib turardi. Ya'ni o'g'lim katta bo'ladi, bular ham itlardan katta bo'ladi. Zo'r bo'ladi, keyin ovga chiqadi, oti bor, ikkita iti bor, shon shapkatda yuradigan yigit bo'ladi. Xuroyim shunaqa yaxshi niyatlarni qilib yurib, bir kuni yurarsan va albatta o'rtaga hasad, ya'ni tuhmat aralashadi. Mana bu ikkala apa-uka emas, adashtirib boryapman, chunki xuddi shunga o'xshagan Pushkinda Shoh Sulton haqidagi ertak degan dostoni bor, shunda ikkita apa-uka bo'ladi. Bu haqda keyinroq. Xo'p, Rustam xonda o'qiyapti. Xo'p, Sulton xonda katta xotini va kichkina xotini o'rtancha xotiniga demak hasad qila boshladi. Hasad qilib, yomonlikni oqtarib, shu mamlakatdan tashqarida yashaydigan, mazgili deb berilgan manzili mamlakatdan tashqarida bo'lgan g'orda yashaydigan bitta Momogul Maston obrazi, tanishamiz Momogul Maston. G'orda yotar edi, xurrakni baland tortar edi, botmon nosvoyini to'rt bo'lib otar edi, yurish turishi odamlarga xatar edi. Ne-ne er yigitlarni ikki pulga sotar edi. Yaxshilikni uch pulga otmay, qayerda yomonlik bo'lsa izlab topar edi. Qanday odam bo'lsa, bu kampirdan hazar qilib uzoqqa qochar edi. Yomonlikni izlab kelgan odamning ishi shu mastondan bitar edi. Agar sizga mana yomonlik keladigan bo'lsa, uni tayyor qilib beradigan odam bor ekan, Momogul Maston. Shuni oldiga borsangiz, shunday va hal qilib berar ekan. Shuni oldiga borishdi, ikkala katta kundosh va kichkina kundosh. Borib, debali kim kelganiga boqadi, boqanglar. Demak, ishidan boshqa odam kelsa, ularga boshqa narx, bularga boshqa narx. Ikkita malika kelib, arzini aytdi. Shunday, bizga yordaming kerak. Xuroyimda o'g'lini ham, o'zini ham o'ligini chiqarish kerak. Umuman yo'q qilib yuborish kerak. Va hokazo. Momogul Maston tushundi bularning maqsadini va sekin o'zini orqaga tashlay boshladi. Nima maqsadda? Narxni oshirish maqsadida. Qanday maqsad aytayapti? Xo'p. Men bu ishni tashladim. Yomon ishlarni tashladim. Mana 3 kun bo'ldi, yangi namoz boshladim. Yaxshilik yo'llariga o'tdim endi. Ketaver, hozir boboyni achchiq kel yomon mana. Ko'p ayollarimiz mana shunaqa yo'l tutadi. Yuvosh. Yuvosh, oqoyog'idan cho'p olmagan erini vahshiy bir yo'lbars qilib ko'rsatadi, kimlargadir vaziyatdan chiqib ketish uchun. Ey, qo'yma, shu potcha yomon, juda yomon o'ldirib qo'yadi dedi. Bu potcha aksi bo'ladi. Xo'p, aytayapti kampir, potching buvang juda ham yomon, asabi yomon buvangni. Hali kelsa uradi, hammamizni quvib soladi. Menga uni taklifini qilma. Bu ishni tashlaganman. Yana gapni orasida aytib o'tdi, bergan bir qopdan choy puli ham bo'lmaydi. Aynan mana shu gapiga asoslanib, shuni aytib ketdi-yu, demak shunga shama qildi, narxlar zo'r aytibmiz. Podsho nimasi bo'lsa bular dedi-da, xo'p. Momogul Mastonda shu gapini nazarda tutib, o'zlariga yana aytishdi. Bey, momo, go'shtni qilib bermasa ham bo'lmaydi. Biz senga to'rt qop tillo beramiz. To'rt qop tillo, birdaniga bir qop tillodan to'rt qop tillaga chiqdi va Momogul Mastonda ham ko'ngli bo'shab ketdi. Sen yig'lading, mening ko'nglim buzildi. Xafa qildim, senda ikki qizimdi. Yig'lamanglar, mening bag'rim ezildi. Senga aytsam, men ham so'zman javobdi. Birovning ko'nglini olmoq savobdir. Menga savob kerak bo'libdi, xizmatli ishlarni qilib beraman. Xo'p, oldin aqmanaq olib kelib berish kerak puldi. Momo borasanmi, qopni olib bizni oldingizga borsang, yuklab berib boramiz. Ey, yo'q. Qarigan chog'imda saltanatga borib, shu kampir keldi, pulni olib ketdi degan gap kerak emas. O'zingiz ham olib kelib beraveringlar.
eşek berdi ve kop berdi. Ular borib kopga oltinlarni yuklab keldi. Oltinlarni yuklab kelgandan keyin aytyapti. Qarasa kampir mana kelaver, olib kelgandan keyin o'zim tarozim bor, qopim bor, o'lchab olaman. Ochiq kelsa qaytarib beraman. Kam kelsa bunday qilaman. Hop, oltinni tasavvur qilinglar, ochiq kelsa kim qaytarib beradi? Hop, kampir aytyapti. Qarasa ko'proq to'rt qop tillasa, salkam olti qop chiqadi buni hisobida. Aytadi. Yo ponsari bizdan ketar, yo daxsari sizdan ketar. Ponsari, daxsari bular eski naqangi o'g'irlik o'lchovlari. Yo ponsari sizdan ketar, yo ponsari bizdan ketar. Daxsari sizdan ketar. Roziman shu qopga. Bular kam malikalar ishi bitsa bo'ldi. Rozi hamma va ishni boshladi Mamagul Maston. Mamagul Maston ishini boshladi. Mamagul Maston nima uchun Mamagul Maston yomonliklar qiroli bo'lib tanilgan? Chunki uni aqli bor, qatga qanaqa hujum qilish kerak, kimni qanaqa deb ishontirish kerak, juda ham yaxshi biladi. Mamagul Maston va oldidagi maqsad turibdi shu. Xuroyimni yo'q qilish. Xuroyimni eri uzoq safarda. Xo'p, ma'lumot uchun aytaman, xo'p, eri Rossiyaga ketsa yoki eri boshqa viloyatdan boshqa viloyatga ishlagani ketsa, umuman olganda er uzoqqa ishlagani ketsa, erni birinchi g'ami bu uning ayoli bo'ladi. Chunki masalan, u hech qachon uydagi qo'yidan, uydagi mashinasidan, boyligidan yoki masalan, boshqalaridan hayajon xavotir olmaydi, lekin aynan ayolidan xavotir oladi. Chunki ayoli ikki kishini shohor nomusi hisoblanadi. Shuning uchun ham munova Qurudun mamlakatiga ketgan Sultonxonni ham xuddi shu narsa bezovta qilishini bu kampir juda ham yaxshi biladi va zarbani aynan o'sha joyga beradi, hujumda o'sha joyiga qiladi. Ya'ni chiqib to'ristangani oldi va to'ristangani olib turib to'rtta mullaga boshqa Koyiston degan mamlakatdan kelgan to'rtta mulla bor ekan, shu ilm qilib pul ishlaymiz deb. O'shalarni oldiga bordida to'rtta mullaga pul berib pul berdi. Bobo, ilmimizni hurmatdan beryapsanmi? Bizga zakot qilib beryapsanmi? Yo, menga ilmning kerak emas. Men savob xaltam yo'q, savob yig'ishtirganim. Sizlarga xizmating uchun beryapman. Hozir mana shu pulni olib nima qilib berasan? Xat yozib berasan. Xatni mazmunini men aytib berib turaman. Va kamillar yoza boshladi, kampir aytib turdi. Parcha o'qiyapman. Shunday qilib, bolam xatga solinglar. Oqtosh elda xiroyimi qurdin. Tul badani qora yerda chirisin. Ergashtirdi yosh bilan qarisin, yig'ib oldi yigitlarning barisin. Mana tuhmat. Xuddi mana shu xat Sultonxonni qo'liga borish kerak. Endi doim bir narsa yomon narsani o'ylab turib yursangiz, o'sha yomon narsa haqida sizga kimdir xabar bersa, o'sha xabar tekshirmasdan o'tirib ham ishonib yuboradi, chunki ruhiy holatingiz o'shani ishonishga tayyor turibdi. Sultonxonga xuddi shu xatni olib borib berish uchun yozdirtirdi. Ya'ni qalbaki xat tayyorladi. Qalbaki xatga yana o'sha mamlakatdagi 6 yoshdan 70 yoshgacha bo'lgan hamma yosh bolayu amaldorlaru hammasini qo'lini qo'ydi, ism familiyasini yozib, tagiga qo'l qo'ydi. Xullas o'xshadi. Lekin xat nida na muhr bor, na boshqa bor, lekin shu xat shuncha odamni qo'li hammaniki berilgan ariza. Kampir yo'lga tushdi. Endi nimada ketdi kampir? Qurudun mamlakatiga. Ko'p mana shu bizni haq og'zaki ijodi asarlarimizdan ko'pincha shu zamonidan oldinlab ketilgan odamlarda orzu xayolidagi asbob-uskunalar, masalan, deylik, shunday narsalar bor. Shulardan bittasi mana Mamagul Maston minib borgan ulov. Bu qanaqa yog'ochdan ot, yog'och ot va murvati po'latdan. Murvat degani bu adashmasam rulga to'g'ri keladi. Murvatini burab qo'ydik, boshqaradigan shu pultga o'xshagan boshqaradigan narsasi. Murvatini olib, xo'p, Mamagul Maston bordi, borib sodirlarga yaqinlashib qolganda, yaqinlashib qolib, atalib kutishib oldi yo'lga, tushib oldi sababi shu shunaqa deb borib bo'lmaydi, borib ayxonni solib, yuzini g'azablangan, xo'rlangan va shunaqa qiyofani berib, boshlab baqira boshladi. Qarasa, Sultonxon qarasa, yo'lda kimdir kelyapti, qora tortib va kimdir kelyapti, qora tortib uni
Svetimiz yandı. Hop. Qora tortib kelyapti. Bor yil bir yillar 14 ta mahramini jo'natdi. Bor bir yillar chiqib ketgan. Podsho malika, jo kampir bularga quloq ham solgan yo'q, pisand ham qilgan yo'q. Baqir chaqirdi qilib kelyapti. Buni guruchini kelib turib, ko'rib turib, shunda 14 ta mahram o'ylayapti. Ha, demak podshohning bola xotini yo qistug'di yoki bolasi o'lib tug'ildi, xullas shunaqa yomon xabar olib kelyapti shekilli. Lekin aynan kutgani yo'q. Bu olib kelayotgan bo'xton tug'matdi. Kampir olib keldi. Kampir olib kelib, podshohga to'g'ri arzida qildi-da. Xuddi shu xatlarni o'qib, o'zidan yana qo'shib-qo'shib, rolga kirdi, podsho chippa-chin ishondi qo'ydi. To'xmatga ishonib, hukm chiqardi. Hukm chiqardi, aytyapti. Tezda boringlar. Shu chortutga xotinimi, podshoning xotini bu deb o'ylab o'tirmanglar. Hammasini, shu xotinimni o'ldirib, tanasini mana otlaninglar, bundan safar qilinglar, ot anjomlar bilan o'qtosh boringlar. Gunohkorni men aytaman sizlarga, hayallatmay tandan boshini yuringlar. Chortitga Mafir xallos degan dori borga, shu chutga borib malikani qatlga buyurdi. Tekshirmasdan turib. Bu yerda jinoyat sodir bo'ldi, ya'ni Malik Nova Momogulmaston to'xmat qildi. Shu yerda masalan dars o'tirganingiz adabiy xabarlar bilan bog'liq, huquq fani bilan jinoyat kodeksida tuhmatchiga belgilangan jazolar bor, shuni darsda foydalansalar bo'ladi. Endi shu bilan bola bilib ketadi tuhmat qilish gunohligini va jinoyat ham ekanligini. Katta-katta shtraflar bor u yerda, undan tashqari juda ham agar qayta-qayta qilsa, mana shunday internetlarga tarqatib boshqa qilsa, bunda 3 yilgacha qamoq jazosi ham bor ekan. Xo'p, Momogulmaston ishontirdi, podsho ishondi va 500 aytdi, 360 ta odamni boringlar shu malikani, o'sha xuroyimni jazolab kelinglar. Buni bular ketganiga ancha vaqt bo'lmaganmi, yonidagi odamlar ham ergashdi. Biz ham boramiz. 500 ta bo'lib ketdi soni. 500 ta cho'pon kelaversa, endi gapni xuroyimni eshitamiz. Xuroyim tabiatda o'zi shunaqa ishora qiladigan narsalar bor. Xuroyimga ishora bo'ldi tushida. Shuda xuddi shu narsani ko'rdi, jallodlarni oldida dorda turgan. Yig'lab, sendan boshqa do'stim yo'q. Shuni ta'birini aytib ber. Ximchaga aytdi. Ximcha, demak, tushing o'ngidan keladi, opa. Tushingni aytding, opa, ko'nglim buzildi. O'qtoshning shahridan rizqing uzildi. Ko'rolmaysan, bildim yolg'iz ko'zingni. Kelgin sarsan, opa, endi birga yig'laylik. Ular yig'lab turdi, xuroyim, ya'ni qo'ldan kelgancha harakatni boshladi, aytdi. Shaharda bekit darvozalarini, yaxshiroq bekit. Hech kim kirmasin. Qachon men podshoni ko'rsang, keyin shunda ruxsat ber kirsin. Hukm qildi o'zi. Demak, malika ichkarida podshoni jallodlari yetib keldi. Ichida daran-daran, ochinglar, ochmayapti, kirgizmaymiz, nimaga kirgizmaysizlar? Podsho kelsa, keyin kirasan. Ungacha ruxsat yo'q. U qildi, bu qildi, kirib bo'lmaydi. Bilasizlar, shaharlar juda ham baquvvat qurilgan, dushman uncha-muncha dushman kira olmaydi. Kiralmadi. Shunda ular aytdiki, bo'ldi, endi qaytib ketaveramiz orqaga. Podshoni o'zi kelsa keyin kiritar ekan. deyapti. Yana kelayapti, ochgan ichida, yo'q, podshoni kelsa keyin kiritamiz. Kalit yo'q, menda kalitda o'zi yo'q. Kalit ketgan qadir. Ichida kalit ochaysam, kalit yo'q, ochaveraman. Ular ketdi, u ketaylikmi, qolaylikmi o'ylanib turganda, shuning ichidan bitta aqlliga chiqdi, Cho'ntoq jallod degan. Eslab qolamiz, Cho'ntoq jallod. Nomi shunaqa, shu aytayapti. Bitta xotin ketdisi ketaveramizmi? Mamlakatda xotin kishi boshqaradi. Buni yordamchisi ham xotinlar. Shularga aqlimiz yetmaydimi? A nima qilish kerak endi? Bo'ldi, dedi xila o'yladi. Xila o'ylab turib, xilasi qanday bo'ldi? 4 ta otni ustini og'ir yoptirdi. Ya'ni nima qilmoqchi u? Misol uchun, natafar o'qilish uchun aytayapman. Toshkentga qatnasa, perevalda kelgan mashinalar shunday bilinib turadi. Masalan, bizda bilinib turadi. Yo'lda hali bahorlar payti borsa ham qorlarni olib kelgan o'zi bilan g'ildiraklar olib muzlab yotgan. Ular shunday ko'riladi, ha, Toshkentdan kelibdi mana mashina, yo'ldan qaytdi. Yo'lga chiqdingizmi deb qo'rqmasdan aytilaveradi. Chunki u mashinaning qiyofasi shunday aytib turadi, shunga ishora qilib turadi. Xuddi shunaqangi holatda qilish kerak, demak, podsho uzoqroqda. O'sha podshoni kelganiga ishontirish kerak, mana bu darvozabon qo'rboshini. Darvozada turgan qizni ishontirish kerak. 4 ta otni, u paytda mashinalar bo'lmagan, 4 ta otni
üstünü ağır yaptırdı. Tong otkunça keng hayotda tubalab choptirdi. Oppoq ko'pikka botirdi. Xullas 4-ta ot shunaqa qiyofaga keltirdi. Xuddi kimni ko'rgan odam, ha bu otlar juda ham uzoqdan kelibdi degan narsaga ishonadi chippachin. 4-ta ot shunaqa yugurtirib, yugurtirib shu uzoqdan kelgan ot qiyofasiga keltirib, ustiga kimdir o'tkazib, podsho keldi, podsho keldi dedi. Malik o'sha qo'rboshiga qiz himchasiga dichikdan qarasa, haqiqatda uzoqdan kelgan otlarga o'xshaydi. Aytdi. Ishondi. Yarim ishondi. Yoniga yana qo'shyaptimi u yondagi odamlar, "Ey, qoch, podsho keldi. Rostdan ham ochmayapti eshigini. Podsho naq o'ldiradi." Himchani yuragi tushdi qo'ydi, ishondi qo'ydi va eshigini ochib berdi. Himchani shu aybi bilan sen bizni yo'ldan qo'ydingni, buni kulala qilib baylab, kulala qilib baylash degani qo'l oyog'ini o'zi yechalmaydi. Boshqa birov kelib yechib qo'yishi mumkin, lekin o'zi zinhor va zinhor yechalmaydi. Masalan, qo'lingizni baylab qo'ysangiz, chiz bilan yechish mumkin-ku, lekin unda hech qachon yechalmaydi. Kulala qilib baylashdi. Masalan, Alpomish dostonida ham Qorajonni xuddi shunday kulala qilib baylab ketadi. Va yana shu dostonimiz yarmida ham yana duch kelamiz shu baylov turiga. Qizini kulala band qilib baylab ketdi, himchani ushab ketdi, himcha dodvoy qilib orqasidan kelayotganlar ergashyapti, lekin yordam berolmaydi hech qaysisi. Aytyapti, "Ey xuroyim, ey himcha, shu o'g'limni ko'rolmadim, o'limga xabar berolmadim." Qizlar kelib malikani ulab chiqib ketgan dorga osgani olib ketyapti. Chortut degan joyga tarifini manzil haqida gaplashamiz. Qayerga ketgani haqida. Qiz, ya'ni himcha haqida gapiryapman. Mana shunaqa himcha shunga o'xshagan do'sti yoki yaqini bo'lsa odamni yaxshi, chunki bu bitta gapdan tushunib olib, nima uchun kerak yordamini xullas ayamaydi. Himcha bordi, nima ish qilish kerak? Yig'lasinmi u ham, siqilsinmi, orqadan borsinmi, kuchi yetmasa baribir, qo'lidan keladigan ishni qildi. Borib, tag zaminga, o'g'lini oldiga bordi, domlasini chaqirib, shunaqangi ayasini dadasi kelib, buyrug'i bilan chalotlar so'yib ketyapti. Shuna demadi, ya'ni vaziyatdan kelib chiqib aytyapti. O'g'liga javob bersang, bu 3 kunda, 3 kundan buyon o'g'li ayasi kasal, borib bir xabar olib kelsin. Dostonlarda shunaqa kulgili narsalar bo'ladi, ya'ni odamni tabiatini ochib beradi, beixtiyor kulas, lekin haqiqatda shunaqa narsa ko'pchilikda uchragani uchun. Aytyapti muallima. Yo'q, javob yo'q, javob bermayman, javob bera olmayman javobdi. Va orada do'ng'illab qo'yapti, hali shu paytgacha inom olib kelmading. Menga bironta sovg'a bitsalam bermading. Shunaqa, podshohlikka yugurib bordi-da, buni bu xag'afinaga borib turib, bir lali tillani olib keldi, bir lali tillani olib kelib berdi muallimiga. Muallima endi o'zgaryapti, aytyapti. Ayasi kasal bo'lsa, yaxshilab borib ko'rib kelsin. Ko'rib kelsin. Meni jabraydi, menga qattiq gapiradi, muallimim qo'yidi demasin. O'zi juda ham yaxshi bola bu Rustamxon. O'qishlari ham zo'r. Olib ketaveringlar, yaxshi borib, yaxshi borib kelinglar. Tashqariga chiqqandan keyin yig'lay boshladi himcha. Yana bitta zo'r joyi bor ekan, shu to'liq asarni o'qiganda e'tibor berdim. Rustamxon tashqariga chiqqanda shunaqa derkan xuroyim himchaga. Sen mendan kattasan, men seni oldinga tushib yurib qo'ymay. Mana shu gapni doskada o'quvchilarga hozir qo'ysak ham bo'ladi, chunki maktablarda shunaqa o'quvchilar ko'p, uni o'qituvchiga salom beradigan, yo'l beradigan. Bu ham bitta odobni namunasi, chunki adabiyot odobni o'rgatadi, mana shu asarlarda faqat voqealarda o'zini aytmasdan shunaqa tarbiyaviy joylariga e'tibor berib ketish kerak. Xo'p, aytyapti. Sen kattasan, meni oldinga tushib yur. Yo'q. O'zing yuraver, muammolarni aytyapti, shunday bo'ldi, yig'layapti. Ayamga nima qildi bizda? Onam ayamga deyiladi, onamga nima qildi? Bo'lsa onasiga bo'lgan muammoni dordostiga ketyapti, o'lmoqchi va shoshilib ketyapti. Shunda ham himcha tadbirli, hozir yugurganing bilan piyoda yetib bora olmaysan yerga. Piyoda yurib yetib oladigan ish emas u. Men senga yordam beraman, ot beraman senga hozir. Bordi, Rustamxon uchun boqilgan otdan xabari bordi, shu otni bo'shatib berdi mingani. Yoniga ikkita iti ham ergashdi, ikkita iti ham tozi bo'lib katta it bo'lgandi, shu ikkala iti ham ergashdi. Va ikkalasi ikkita iti oldinda yo'lbarsdek ketyapti, bu ham orqasidan yugurib ketyapti. Endi ketishidan oldin uni shirin so'z himcha, haqiqatda tillari bilbilcha aytyapti. Otga qarab turib. Otga qarab turib aytyapti. Seni minsa qolmas yurakning dog'i, tos tepaga bitgan ikki qulog'i. Bugun safar qilish oqtosh qo'chqo
g'uchog'i, g'uchog'i degani botir mardi degan ekan. Nazar kardi hayvon bu to'bi chog'i. Yana aytyapti. To'g'ri kelsa og'ir saflarni buzgin. Asl tulpor bo'lgin bolamning oti. Yo'liqib qanda dushman qal'asin buzgin. Inam deb xafa bo'lib Rustamday qo'chqor yo'lda bo'shab yurma nazari tulpor. Shunaqa ot senga ishondim, sen yordam ber. Sen yaxshi otsan. Otga ham yaxshi gaplarni aytib mindirib jo'natib yubordi. Haqiqatda oti ham zo'r bo'ladi. Xo'p, ketdi Rustamxon. Rustamxon yo'lda otlarni minib oldik deydi yo'lbarsdi. Shuna savlot to'kib ketyapti, tanish holat. Ravshan dostonida ham xuddi shunday bo'ladi. Ravshan kiyinib, sarkardalar jubulg'a otini minib, jiron qushini minib ketayotursa, buni ko'rib o'zining dadasi uzoqdan ko'rib havas qiladi. Mana u kim o'g'li ekan, juda ham zo'r yigit ekan. Bunda ham xuddi shuna holat, yigit ketyapti Rustamxon va Sultonxon boshqa yo'ldan kelyapti endi. Nimalari buzilib, endi quridimda qoladigan ish yo'q, kutadigan narsasi yo'q. Qizni o'sha malikani o'limga buyurib, o'zi boshqa yo'ldan qaytib kelyapti. Yo'llar ko'p-ku, to'g'rimi? Yo'llardan kelyapsa, qarasa bitta yigit ketyapti shunaqa. Bu kim o'g'li ekan? Oqtosh bo'lyapti, shunaqangi yigit bormikan? Shu o'rinda aytib o'tish kerak, hamma odamni yoshiga qarab turib orzulari yoki yaxshi ko'rgan narsalari o'zgarib turadi. Misol uchun 18 yoshda orzu qiladigan narsa bilan masalan odamni 50 yoshda yoki 40 yoshda, 60 yoshda qiladigan orzular o'rtasida keskin farq bo'ladi. Bu o'zgarib turadi. Misol uchun mavzuni uzoqlashmagan holatda aytaman. Otalarni orzusi bu qo'chqordek o'g'il ko'rish yoki o'g'ilni mana shu savlat to'kansa 60 ga kirgandan keyin o'g'li chinordek yonidagi alqomat o'g'li bo'lsa, o'g'liga qaraganda bu juda ham nima deydi, rohatlanadi. O'g'liga qaraganda. Demak, shunaqangi o'g'li bo'lishini orzu qilmagan otani o'zi yo'q shu yoshda. Sultonxon o'g'lini ko'rib, yana bunga misol qilish mumkin, mana shu Pushkinning Shoh Sulton haqidagi ertak degan shu multfilmini ham tavsiya qilaman, kanalga joylab ham qo'yaman. O'sha multfilmda shunday shoh qari shoh, endi yosh yigit emas, shoh elitga kirgan. Shunday kirsa, 3 ta aka gaplashib o'tiradi. Bittasi aytadi, "Men shoh, agar men malika bo'lsam, butun mamlakatga ovqat pishirib beraman. Malaka qilib beraman butun mamlakatga." King o'rtan aytayapti, "Agar men malika bo'lsam, butun mamlakatga mato to'qib beraman, butunlay." To'qir edim mato, butun yurtga albatta shuna qofiyoqlar. Kenja qiz aytadiki, "Agar men malika bo'lsam, podshohga pahlavondek o'g'il tug'ib beraman." Bu podshoh albatta pahlavondek o'g'il kerak unga, o'shanga uylanadi. Bu dost bu ertakda juda ham o'xshash tomoni ko'p, chunki Pushkin bu asarni o'qigan yoki o'qimagan, lekin mana shu asarni qayta ishlab siz bilan biz tanimaydigan qilib, zo'rlab asar qilib o'zim nomiga yozib qo'ygan Shoh Sulton haqidagi ertak. Juda ham o'xshash tomonlari ko'p. Xo'p, unda ham xuddi shunaqa ikkita kundosh bo'ladi. Kundosh bunda ham shunaqa kundoshi. Va shularni tuhmati bilan va shunaqa qalbaki xati bilan Babarigami degan bir xotin bo'ladi, kampir. O'shani qalbaki xati bilan ularni bochkaga solib oqizib yuboradi. Xuddi o'shanda mana Sultonxon bilan ham, Rustamxon bilan ham ayasi yolg'iz qolib boshqa mamlakatga ketish kerak bu dostonimizda. Demak, podsho kelyapti, qarasa oldida shunday zabardast yigit havas qildi, yo'lni to'xtatdi. Bu ko'p dostonlarda bor, qaydan bo'lasam, o'zbekda odati shunaqa deydi. Haqiqatan ham bir-birini ko'rsa, o'zbeklar shunaqa. Nima gaplar? Qizig'i yo'q unga uni gapini, lekin shu odati shunaqa. Nima gaplar? Nima bo'lyapti? Juda ham qiziqadi. Qaydan bo'lasan? Rustamxon aytyapti, Rustamxon shoshilyapti, ayasini ko'rgan ketyapti, shoshilyapti. Yo'q. Shunaqa kimman bunaqangi. Aytmayapti kimligini. Qo'lini mahkam ushlab olgan. "Ey bobo, qo'yib yuborgin, yoshingni hurmati indamayapman. Yoshing kattaligi uchun yo'lim ishim juda ham zaril, ketishim kerak. Qo'yib yubor meni." "Yo'q, kim o'g'lini tindigini aytsa, keyin qo'yib yuboraman." Aytdi oxiri. "Xurroyimda o'g'liman. Sultonxonda o'g'liman. Meni ayam shunaqa o'limga hukm bo'ldi va men shuni qutqargani ketyapman. Bobo, menga yo'l ber." Odam juda ham hayajonlanganda qo'lidan narsa tushib ketadi, to'g'rimi? Xuddi shunday podshoh hayajonlangani uchun qo'lidan o'g'lini qo'li chiqib ketdi. Nima deyishni bilmay qoldi. Shunda bitta vaziri bor ekan, aqlliroq aytdi. "Boring, o'g'lingizni qaytaring, shu bilan qachon ko'rasiz?" Unga tushuntiring shunaqangi. Menda vemani tanishtiring. Yana bu shunga qarshi fikrlar aytyapti. "Nima deyapsiz, vazir aytaverasiz. Bu bunaqangi yigit 14 yoshga kirgan yigit shunaqa alpomish bo'ladimi? Hozir bu yigit borib shu jallodlarga agar yetib borsa,
Bironta astrik qolmaydi shu jallodlarda. Bu qasr chet eldi mamlakatidan kelgan bir yigit bu shu Xuroyimda. Ha, Xuroyimda shunaqasi yigiti bu o'ynashi shuni o'ldirgani ketyapti hozir xumor qilib. Yana ko'ngilni sovutdi. Xuroyim podsho yana o'z yo'lida davom etaversin, shu bilan podshomizni tinch qo'yamiz. Yigit ketdi. Bu odam chiqdi. Şu üçte yoldan bittesi de ayasını alıp gitgenler. Jallodlar. Rustam Xonda otı var, iti var. Rustamxon nima qiladi? Qaysi yo'ldan yuradi? Birinchisidan, ikkinchisi, uchinchisidan, qaysi birdan yurish kerak? Savol. Shunda agar o'quvchilar javob beradi yoki o'zidan mantiqan topsa bo'ladi. Iti, haqiqatan itlar yo'l ko'rsatadi. Chunki asarda boshida ham aytadi, itlar biladi. Itlardan bilasizlar-chi, ichki ishlar xodimlari ham foydalanadi. Itlar bitta yo'lga qarab ketyapti, ha dedi. Demak, itlar biladi dedi va shu orqasidan qarab ketdi. Itlar to'g'ri topib oborgan. Endi Xuroyimda 360 ta 500 ta lolo borib Hop. Mansur shu doriga olib borib, endi osmoqchi bo'lib turganda qiz aytdi, Xuroyim aytdi. Bizim mamlakat boshqaribim yo'q. To'ldan kelar. Tilay ismi namoz o'qib. Chunki Qur'on bitta qumch bu malika bo'lmas. Rustamxonni chaqirish. Rustamxon shuni harakatni qilib vaqtni cho'zish uchun, o'lmay turish uchun, o'g'li yetib olishigacha o'g'li o'lmay qolishi uchun harakat qildi. Rustamxon kelib, qorasi ko'rinishi bilan malikada shunaqangi rahmdillik hissi uyg'ondi va aytyapti. Qarab turib. O'zi shu namozga ruxsat berishda ham cho'ntoq jallod bilan Mirza boshi degan shu odamni o'rtasida nizo chiqadi. Sen bunga ya'ni bahona qilma. Shunda Mirza boshi aytadiki, qanaqangi odamsan, cho'ntoqsan, gaping ham ahmoq. Ahmoq odamsan. Podsho nima qildi? Muhri yo'q xatga mana shuncha odam qo'l qo'yar ekan, bitta amaldorni muhri bo'lmaydimi? Shu odam qo'l qo'ymagan, shunaqa xatga ishonib o'zini xotinligi o'limga buyurdi. Hali bor tekshirsa, balki vaziyat boshqachadir. Pushaymon bo'la, hamma odamlar zo'r o'tirgan ekan, qo'shilib aytdi, to'g'ri. Va ruxsat berishdi malikaga. Namozni o'qib cho'zib turganligini ham uzoqdan sharpa kelayotganda bu boshladi. Aytdiki, jallodlar, ketinglar bu yerdan, men o'g'lim kelyapti, oti Rustamxon, o'zi zo'ra bor, hammalaringni hozir qiyin bo'ladi. Sizlarda ham o'g'illaring bor, sizlarda ham qizlaring bor, sizlar ketishing kerak. Mana ko'rdinglarmi, yaxshilikka buni aqlayapti deb, xo'p, cho'ntoq jallod boshladi. Yo'q, biz o'sha o'g'lingmi, yigitingmi, kim bo'lishdan qat'iy nazar yetib kelguncha biz seni o'ldiramiz. Dorga osamiz. Dordan murojaat qila boshladi, dorga iltijo qila boshladi Xuroyim. Ey Mansur Xolloshi, dori, sen beayb
qamni tuhmat qilayotganini bilasan, menga yordaming kerak. Dorgan dordan dor o'zini tepaga oldi va bir o'sha dorni osish uchun arqonda otganda dor tepaga ko'tarilib, o'sha ishini bajara olmay qoldim. Va Sultonxonda o'sha jallodlarini ustiga Rustamxon yetib keldi. Qarasa o'sha onasi behush yotibdi, undan oldin ikkita tog'i yetib keldi. Ikki shakilda tog'i yetib, buni o'sha tashlangan xuroyimni himoya qilib, o'sha jallodlar ishlab yotgan joyiga va u ham behushga o'xshab yotib qoldi xuroyim. Rustamxon keldi-da, ko'rdi, dorda arqon yotibdi, tegida itlari g'ajiyapti kimlardir va onam o'ldi deb gumon qilib, juda ham jahl ustida qattiq jangni boshladi. Juda ham qattiq jangni boshladi. Qattiq jang qilib hammasini yirtishlab tashladi, ayamasdan urib, bunisini urib, unisini urib, xullas jazolab tashladi. Va 5 tasini ozod qoldirdi, ya'ni tirik qoldirdi. Va 5 tasini endi aynan aytilmagan, bir nechtasini deyilgan. Xo'p, burnini ikkitasini kesdi, bir tasini. Burnini kesdi. Bir nechtasini qo'yib, botiga jallod jo'natsin. Xo'p. Yonimga jo'natdim. Men Rustamxon shundan keyin yana asab chig'isi bo'lgan qolganlar ham o'ligi yotgan jallodlar tekshirib qarasa, onasi tirik. Ona bola topishdi, ona bola aytyapti bir-biriga. O'g'lim, rahmat senga meni qutqarding, ayajon tirikmisiz, mana shunaqangi. Gaplashib turgandan keyin ana endi nima qilish kerak? Mana ish bitdi, o'limdan tirik qoldi. Va faras qilinglar, misol uchun Rustamxon amakisini qutqardi. Amakisi xuddi shunday vaziyatga tushdi, ya'ni akasi tomonidan hukumat qilinib olindi, jiyaniga qutqardi. Amaki, opa, shu dadangni oldiga boramiz va biz unga isbotlab beramiz nimani beayb ekanligimiz degan bo'lardi ikki kishi bo'lgan uchun. Ayollar bilasizlar, juda ham kechirishi sal qiyinroq bo'ladi. Ayasi aytyapti, yana shu xuroyam aytyapti. Ena deyapti. Xo'p, yigit, ena o'ylab yaxshi bergin maslahat. Endi borasanmi oqtosh eliga? Ixtiyori senda, ena so'ray. Xayr desang, oqtoshga birga boraman. O'g'liga qarab. Xo'p. Men seng oqtosh eliga boraman. Otangni di qal bo'lib tushib qissa bo'l buringi deb bu mesajni tan zasi o'tib boradi. Panzor otni qursin. Tuhmatxona joyiga yuborib nima qilaman? Qaytib bormayman endi. Bo'ldi. Kechib yubordi, bo'ldi, ketamiz. Xo'p, ana endi adashganning oldi yo'li qolar ekan, o'sha asarlarda berilgan maqolalar e'tibor berishning o'zi adashning oldi qatta shu do'stda ham qaldirayotgan ikkita ombordan o'g'riman ko'rgan ko'p adash deb getib chirat bu hukm qo'yatyap. Ustada normal. Yo'g'lamet platformalar. Yo'q, hali yo'q narsaga vahima qilmayini. Boshqa qatda yotamiz, men borman, shu yerda dam olamiz. Tog'ga borgandan keyin ertalab uyqudan uyg'onsa, qarasa tog' devoridan ikkita quyosh chiqyapti. Bilasizlar, tog'dan quyosh chiqib yaxshiroq ko'rinadi. Mana bu yurtlarni joylar boshqa ikkita quyosh ekan. Bitta quyosh, yana quyosh bor. Uy oltindan yuritilgan suvlari shuning uchun yaltillab oltin tovlanib quyoshga o'xshab turadi. Rustamxon aytdi shu yerni ko'rish uchun va qolganini dasarimizni Rustamxon dostonining qolgan qismini ertaga xudo xohlasa, nasib qilsa ertaga davom ettiramiz.
O'zi asar ikkiga bo'linmagan, lekin biz hozir birinchi qismini yakunladik bugun uchun. Rahmat hammalaringga. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Rustamxon dostonini boshlaymiz davomini. Rustamxon dostonida biz kecha qolgan joyimiz Rustamxon o'zini onasini jallodlarning qo'lidan qutqarib oldi. Onasi aytdi unga: "Agar meni desang, qaytib bu yurtlarga bormayman. Tuhmatxona yurtlarga bormayman. Dadangni yuzi qursin, otangni yuzi qursin. Biz qilganimizni bilmadi, xullas, xafa otasidan." O'g'li onasini oldi, adashganning yo'li oldi degan maqol ishlatiladi shu yerda. Adashganning oldi yo'li deb to'g'ri yo'lga ravona bo'lishdi. Yo'lda tog'ini ko'rishadi. Tog'da mana shu yerda tunaymiz. Lekin tog'da tunashga onasi qo'rqadi. Lekin baribir o'g'li Rustamxon juda ham yetilgan pallada hech qanaqadan qo'rqmaydi. Dov yurak juda ham dov yurak. Xo'p, shu joylarda qolgandan keyin ertalab uyqudan uyg'onsa, bilasizlar, tog'dan quyosh yaxshi ko'rinadi. Ikkita quyosh turibdi, ikkita quyoshga o'xshagan narsa. Ona, bizning yurtlarda quyosh bitta joydan chiqardi, bu yurtlarda ikkita joydan chiqar ekan. A o'g'lim, bu quyosh emas, bu ikkinchi tur ko'rib turganing bu quyosh emas, buni devlar bino qilgan. Devlar shunaqa xatarli maxluq bo'ladi, hatto tushingni ko'rsang ham shaytonlab qolasan ularda. Bolam, buna joylarga bormaslik kerak, bu devlarning uyi. Shunaqangi oltindan suv yurtilgan devorlari shunaqa qilin qurilgan. Rustamxonga aynan shunaqa joylar kerak, mana shunaqa devlar kerak, yoqtirib yuribdi. Bordi, ayasini majburlatib olib bordi. Qarasabdi, katta uy. Juda ham katta, qasr desak ham bo'laveradi, shunaqangi makon. "Hey, kim bor?" desiz ham javob beradigan odam yo'q. Bu yurtlar kimniki? Hech kim bilmaydi. Kirib boryapti. Salkin 500 ta hovuz, mana tarifini topib o'qib beraman. Hop, ichida 500 ta sal hovuz bor. Elaslab turibdi. Yangitda birov kelib ketgandek. Yaxshi liboslar to'shalgan, har turli anjomlar tayyor bo'lgan. Sharoblar ham quyilgan, uncha-muncha to'kilgan, belgilari turgan. Shunday jo, hech jonzot yo'q. E'tibor beramiz manzaraga. Olmalar pishib yotibdi. Toza sarg'agani lopillab ostiga tushib yotibdi. Buni egasi qayoqda deb gap so'raydigan ham jonzot yo'q. Shoxsupaga suvlar sepilgan, qoshiga gullar ekilgan, gulzorlari bilan, yana manzaraga qushlari bilan, har xil jinqarcha, desin, musicha, murotilibatcha, xullas shunaqa qushlar o'rtaga laylakni hofiz qilib qo'shiq qilyapti. Laylak konsert beryapti, ular eshitib o'tiribdi. Borib laylakdan so'radim: "Ey laylak, bu yurtlar kimniki? Bu joylar kimniki? Mana shu manzillar, bu makonlar kimniki?" Laylak javob bermadi. Yana dedi: "Bu bizni shunaqa sarson bo'lishimizni, uysiz qolishimizni Alloh ham bilgan. Bizga bu joylar bizga qurilgan, biz uchun atab qurilgan joylar. Biz bu yerda qolamiz." Va tozisi, onasi, yigit mana shu yerda yashay boshladi. "Qochinglar, bu joy bizning uyimiz edi. Sizlar qayerdan keldinglar?" degan odam kelmadi. Ancha vaqt o'tdi oradan. Bir kuni onasi, demak, odat sharifiga ko'ra Rustamxon ovni yaxshi ko'radi. Ovga chiqar ekan, qaytib kelar ekan. Bir kuni onasi unga aytayapti: "O'g'lim, sen ovda, tog'i toshda ko'p yurasan. Bironta joy ko'rdingmi? Bir yaqin atrofda odamlar bormi? Iloji bo'lsa agar borib tuz bilan sovun olib kelsang. Tuzsiz ovqat yorib, qovoqlarim shishib ketdi. Ustiboshlarimiz ham kir bo'lib ketdi. Tuz kerak, sovun kerak. Olib kelasanmi borib?" "Kuni bilan borib, kuni bilan qaytib kelaman. Bir kunda boraman, bir kunda qaytaman, borib tovib kelaman." Rustamxon shunaqangi va'da berib ketdi yo'lga. Yo'lda ketayotib qarasa, yo'lda o'tov tikilgan. O'tov tikilgan va o'tovda o'yladi. O'tov odatda mol boqqani, qo'y boqqani odamlar borib, o'sha boqqan joylariga buni o'sha o'tovda tikadi yaqin bo'lishi uchun. Shunaqa deb o'yladi. Bironta boy kelgan, mol qo'y boqqani kelgan bo'lsa kerak. Shunaqa o'tov, kirib ko'raychi. Kirib ko'rsa bitta qiz bayroqli turibdi. Shu qizga aytyapti: "Qaydan bo'lasan? Nimaga bu yerda turibsan? Kimni qizisan?" "Men Xusrav shohning qizi, Oftoboyman." Shu yerda Oftoboyning ta'rifini aytib ketamiz. Xo'p, dostonlarda kanizaklar, endi Oftoboy bizni salkan bosh qahramonimiz ta'rifiga keltiriladi. "Ajab suratli bir qiz. Jamoli kunni xira qilguday.
Har kim husnini ko'rsa aqli ketib otdan yiqilib qolguday. Ikki qo'li orqasiga do'loyli boylangan, sochidan uyning kinagasigacha bog'lovchilik turibdi. Demek ajab suratli qiz, jamoli kunni xira qilguday. Har kim husnini ko'rsa aqli ketib yiqilib qolguday darajadagi go'zal qiz. Qiz aytayapti, xo'p, men hozirgi bitta turgan ahvolim, bizni shaharimizga ajdar kelgan, shu ajdar juda ham dahshatli ajdar, katta ajdar. Har kuni bittadan qizni yeydi, bugun meni navbatim. Men taqdirimga tan berib shu yerda turibman. Bahodir Rustamxon aytayapti, menga ko'rsat shu joyini, shu Rustam ajdar keladigan tarafni ko'rsat. Borib nima qilasan, bas kelmaysan, o'limga tikka borma, unday qilma. Xulosa, yigit tuzda turib oldi va borib ajdar bilan jang qildi. Ajdar bilan jang qilishi ham shu noodatiy, shunaqa test bor, aytadi. Qaysi dostonida o'z raqibini nara tortib behush qilgan obraz bor. Aynan mana shu hozirga aytib turgan lavhamizga ishora qiladi shu test. Ya'ni Rustamxon nara tortadi, ya'ni qattiq baqiradi ajdarni oldiga borganda. Qattiq baqirganda ajdarni quloqi bitib va o'zini yo'qotganda Rustamxon uni keyin chopib tashlaydi, 41 ta bo'lakka bo'lib tashlaydi. Ya'ni yengadi ajdarni. Ajdarni yenggan Rustamxon qizni oldiga borib, mana nishona ajdarni o'ldirdim. Rahmat senga polvon ekansan, lekin qo'lingni qo'yib yuboraymi? Yo'q, qo'limni qo'yib yuborma. Bir narsani tushunmayman, masalan, agar siz bilan bizni qo'loyog'imizni baylab, xuddi shu biz endi asar o'qigan o'zimizni shu narsaga qo'yib ko'ramiz. Qo'limizni baylab turib, agar kimdir kelsa, agar unga na salom berishidan oldin, na boshqa qilishidan oldin birinchi gapirgan gapimiz qo'limni qo'yib yubor bo'ladi-da. Qo'limni qo'yib yubor, yechib yubor qilaman. Odam bilsa qo'lni qo'yib yubor. Chunki qo'lni qisada biz har xil holatda turgan odam bir xil holatda tura olmaydi-da. Lekin qiz qo'limni qo'yib yuborma dedi. Juda ham ajoyib. Yana bir payt, yana bittasi kelsa unga ham aytadi. Juda ham sabrli qiz ekan. Xo'p, Oftoboy qo'lini qo'yib yubortirmadi va aytdiki, borib shaharga bor. Nimasini bergin, xabarni ber, so'rasa agar. Meni ota-onam kelib qutqarib ketadi. Va seni borsam, albatta senga turmushga chiqaman va seni o'zim topib olaman. Yigit ketdi shaharga, borsa Bujul shahri, endi anchadan men odam ko'rmagan, deyarli odam ko'rmagan. Tomosha qilib qolib ketdi, lekin bu shaharda odamlarni an'anasi boshqacha. Ya'ni hech kim bir-biri bilan gaplashmayapti. Hech kim bir-biri bilan gaplashmayapti. Hamma imo-ishora qilgan bir-biriga. Aytayapti: "Xo'sh, qo'rboshining oldiga bor. Ey bobo qo'rboshi, nima gap? Hech kim bir-biriga gapirmaydi, imo-ishora qilar. Bu nimasi?" Qo'rboshining ham jahli chiqib turgan ekan aytdi: "Sen bir quloqmisan? Quloqmisan devordim to'g'ridan-to'g'ri. Xufiyamisan?" Chunki xufiya degan so'z haqorat bilan barobar Rustamxon uchun. Qaysi podshoni xufiyasan, sen biz sirimizni bilgani keldingmi? Xufiya dedim bobo, juda qattiq achchig'im chiqdi, lekin sizdan to'g'riroqcha so'rayapman. Bobo qarasa kayfiyati yo'q yigitdi. Yana bir narsa ochiqcha gapirsa, masalasini hal qilib qo'yadi degan bo'yish darajasida. Aytayapti qo'rboshi, xo'p, sen ga ayti. Biz mamlakatning podshosining qizi ketgan bugun o'limga. Ya'ni ajdar kelgan, shu qizlarni yiydi, bir kun navbat bilan. Demak, bugun ajdar malikaning ish navbati, bizga motam tutildi. Motam sifatida gaplashish taqiqlangan. Agar kim gaplashsa, gaplasha olmaydimi, sekin bildiramasa, yo'q, gaplasha olmaydi. Chunki gaplashsa, tezda borib aytib beradigan vatanparvarlar ko'pagan orasida. Aytib berar ekan, tez bu odamda borib jazolar ekan. Shuning uchun hech kim kerak emas, mendan gapirmay qo'ygani yaxshi, jon shirin gapirmaydi. Rustam xonam tushunib oldi, bozi boratda do'konlarga borib turib, imo-ishora bilan uni nechi pul deydi, qo'lini pulini ko'rsatadi, u yoqdan narsani ko'rsatadi, bosh qimirlatib rozi yoki yo'q, olib savdo qilib turaversin. Endi qizdan eshitamiz. Xalq dostonlarida yoki umuman asarlarda tush detallaridan juda unumli foydalaniladi. Yani aytib beradigan o'rniga tush shunday xulos aytib berib turadi, ma'lumotlar yetkazib beradigan narsa. Aytaylik, Rustamxon dostonida ham ko'rdik, boshda ximcha tush orqali xabar topdi. Shundan, ya'ni u boshiga jallodlar kelishini oldindan bildi. Tush demak bizga oldindan informatsiya beruvchi qimmatli Allohning ya'ni tuhfasi. Ayniqsa ertalab bomdoddan keyingi ko'rilgan tush ungidan keladi dedi. Ko'p dostonlarda shu tush tasvirlari mana bunday boshlanadi. Sahar payti bir ajoyib tush ko'rdim. Shu tushimda bir ajoyib ish ko'rdim va voqealar ketaveradi mana shunaqa qilib turib pastdan.
Sahar paytida bir ajoyib tush ko'rdim. Shu tushimda bir ajoyib ish ko'rdim. Xuroyim, xuroyim deyman. Avtoboyning ayasi aytyapti bu gapni podshoga. Ya'ni qizimiz omon, eson, tirik, o'lmay qopti. Kuni qandaydir lochin qarchig'a yigit kelib qutqaribdi. Shuni aniqlashtirib kelish kerak, tekshirtiraylik. Yana ajdardan emas, o'zini qo'l-oyog'i bayliq bo'lib o'lib ketmasin qizimiz bechora. Dadasi, ya'ni qirol buyruq berdi. Kim agar borib, kimda kim? Shu malikamizning ahvolidan xabar topsa, o'ligini tirigini bilib kelsa, men unga juda ham katta inom beraman. Sovg'a salomlar beraman. Balkim bitta shaharga Qo'rg'onbegiga qilarman, bitta Qo'rg'onga. Hech kim borgisi yo'q. Kim borardi o'limga? Yani, shuna kattakon ajdar shu bitta dami tortganda butun ko'ldagi qamishlarni yondirib yuboradi yoki bitta dam tortganda ko'ldagi butun suvni chuqaradi. Bunaqangi odam ajdarni yengish mutlaqo mumkin emas ularning nazarida. Va borgandan keyin odam utayin o'ladi borgan odam. O'limga borish bilan o'lgan odamga qimmatbaho mashina, qimmatbaho shu boylikda nima keragi bor? Norozi emas hech kim. Shunda podsho aytdi, endi kimdir kambag'allarga ham aytib ko'ringlar, balkim kambag'allar jonidan to'ygan, yashashdan to'ygan, zerikkan bo'lsa, shunaqangi odam bo'lsa, nima qilishni bilmay yurgan. Borishi mumkin, ular rozilik berishi mumkin. So'rab ko'ringlar. O'sha paytda ham endi biz hozirda yo'q, kambag'allar uyushmasi bo'lgan ekan. Ya'ni kambag'allarda o'zini alohida uyushqangi joyi. Qishlog'i o'sha yerda kambag'allar yashar ekan va ularning boshlig'i bo'lar ekan va u boshqarib turar ekan. Agar bironta narsa bo'lsa, muammo bo'lsa, shu boshlig'iga aytar ekan. Borar ekanda, ha, bu odam bizdan. Yoki xullas muammolarni hal qilib beradigan boshlig'ini ismi, demak, kambag'allarda boshlig'ini ismi Tog'ay ekan. Tog'ay ismi Tog'ay. Shuni yaqinda ko'tarishgan ekan shu lavozimga. Tog'ay asarimizni yangi yetti qahramonlardan biri, o'ziga xos obraz. Shuning uchun nimasini o'qib beraman, ta'rifini dostondan aynan keltirib. Tog'ayni juda mehr bilan tasvirlagan mart, mana boshladik. Tog'ay shunday odam edi. Hammomning kuliga lavlagi pishirib, jo'ralari bilan yeb, o'z gapi bilan birini-birining vaqtini xushlab, birovi 5 tanga topsa, hammamizning topgan davlatimiz o'rtada deb o'rtaga tashlar edi. Ularning qoshiga qorni to'q kishidan hech bir kishi bormas edi. Ular ham shu yurishda 6 tonli, otli, tonli badavlat kishini odammisan deb pisand qilmas edi. Tog'ay har kimning xizmatini qilgan, yanada hammomda o't yoqib kun o'tkazib kelayotgan, birovning haqidan qo'rqqan, hech kimga zarar tegmagan, kim kambag'al bo'lsa, shuning bilan topishib ko'nglini olgan, to'g'ri yo'ldan qolmagan, egri yo'lga bormagan, o'g'irlikni bilmagan, umrida xiyonat ishini ko'ngliga ham olmagan, yangi chapon kiymagan, yirtiq 40 yamoq janda jundadan boshqani topib kiymagan, ot tugul eshak minmagan, yayovlik bilan umrini o'tkazib kelayotgan odam edi. Mana shu odam kambag'allarni boshlig'i eshitdi shu xabarni va aytibdi. Bular bizni odammisan deb aytmadi. Agar taklif qilganda edi, mana men borardim. Men borib o'lik tirigini bilib kelardim. Agar ajdar o'lmagan bo'lsa, qo'limdan kelgancha jang qilib uni o'ldirardim. Qizni ham malikani o'zimiz olardik. Ey bobo, Tog'ay, agar qizni olsang, bizni unutib yuborasan-ku. Yo'q, unutmayman. Bizga cho'ydamlab yuradi xizmatimizni qilib. Bizga faqat bir amal bersa ham meni amaldor qilaman. Demak, yaxshi niyat qilyapti. Agar boraman, shuna qilaman. Podshoning odamlari keldi deb va ey yo'q, bu yo'q, Tog'ayni qo'lidan ushlab olib ketdi. Chunki bular eshitgandi shuna degan. Nima qilib qo'lini baylab oldini? Aybim nima? Aybing yo'q. Sen boraman deyapsanmi? Ajdarni oldiga? Ha, boraman. Shu aybim bo'ladimi? Yo'q, aybim emas. Bizga shu boradigan odam kerak. Topilmayapti shunaqa odamni. Xo'p, qo'yib yuboringlar, o'zim boraman. Lekin qo'yib yuborsa ham shu bunaqangi ajdarni oldiga boradigan nomzod bitta bo'lgani uchun ular xuddi qochib ketmasinda oldini o'rab otni olib ketdi. Ko'rgan odamlar, ha, demak, Tog'ay xato ish qilib qo'yibdi, mana podshohlik odam kelib buni jazolab olib ketyapti. Tog'ayga bordi, Tog'ay borgandan keyin juda ham ko'pchilik malomat qildi. O'zi hayotda shunaqa bo'ladi, o'zi qilmaydi, lekin qilgan odamni malomat qiluvchilar juda ham ko'p topiladi. Tog'ay borib, menga ot ulov bering, kiyim bosh bering, borib qutqarib kelaman qizingizni, xabardor bo'lib kelaman. Podshoga bu yoqdi, podshoga berdi menga so'ragan narsalarini. Eslatish uchun aytaman, ot dostonlarda juda ham ko'p keladi. Ot tushunishlik uchun yoki boshqa qilish uchun aytaman, otning narxi hozirgi kundagi mashina narxi bilan teng yoki mashinadan qimmatroq otlar ham bor. Masalan, bitta otning puliga 2-3 ta mashina olish ham mumkin.
Xullas endi otni kambag'al odamga berdi, otni minib u ketish kerak. Hamma odamlar ko'proq otga achinyapti. Hozir bu o'lgani ketyapti chunki Ravshan deyman, Rustamxon o'lgani ketyapti. Bu odam o'lgani ham shart bo'lishi ham shart emas. Bu uni otni oldi yoki kiyim boshda oldi, xolagan joyga qochib ketaveradi, buni yo'qotadigan, qaytib ketib kutib oladigan uyda bola chaqasi bormi, yaqini bormi, bir kambag'al odam bo'lsa. Shunaqangi dedi. Hamma odamlar unga malomat qila boshladi, qattiq malomat qildi, hamma yo'ldan qaytardi, lekin bu o'ziga ishonib bordi. Hech kim qilmagan ishni qilish uchun, ya'ni o'limga tik boqib qo'rqmasdan katta yurak bilan tog'ay jazm qildi podshoni aytganini qilishga. O'sha otni olib qochib ketmadi, bor to'nlarni boshiga bor sotib yubormadi, aynan qilich gapiga javob berish uchun shu joyga keldi. Qarasa tog'dan hattoki qayerga borishini ham bilmasdi, lekin tavakkalda yo'lga chiqqani uchun niyati bilan Allohga ko'rsatib shu joylarni topib keldida. Topib kelgandan keyin o'sha nimani ajdarni o'lik holatda uchratdi. O'lik holatda borib uni o'lganini bilgani ham yo'q edi, uxlayotdi deb o'ylagandi gumon qilib borib qilichlar bilan chopdi, javob bermadi ajdar va yaxshiroq qarasa dovdirab ajdar o'lib yotdi, 41 ta bo'lakka bo'lingan. Agar ajdar tirik bo'lganda tog'ay bir 5 soniga ham bormagan bo'lardi. Ulardi. Tog'aydi bir 10 tasining ham kuchi yetmasdi bu ajdarga. Buni hamma bilardi. Lekin bu niyat xolis ekan, shu yaxshi niyat qilganligi uchun yoki taqdiri xullas qahramonga aylandi tog'ay. Borib qizini oldiga bordi, qizini oldiga borib turib shunaqa bujul erida men eng zo'r ekanman. Seni qutqargani keldim, ajdarni o'ldirdim. Undaydimi? Yolg'on gapirma. Ajdarni kim o'ldirganini bilaman. Ajdar o'zi o'lgan edi. Sen yaxshi ota-onamga borib xabarni berginda suyunchingni olib ishingni qilib yuraver. Qo'limni ham qo'yib yubormadi. Qo'lingni qo'yib yuboraymi dedi. Yo'q, qo'limni ham qo'yib yuborma, ota-onam kelsin dedi. Bordi bujul shahriga qaytib tog'ay, hamma ko'rib qaytib kelgan bu yarim yo'ldan qaytgan yana shu tanadoshlar aytdi rostini, shunday dedi. Qizingiz tirik ekan, ajdar o'lgan ekan. Buni ko'rib aniqlab berdim, kafolat beraman. Nima beray suyunchisiga? A podshoh ham o'zi biladi, o'zi bilib beravering qancha bersiz, biz rozimiz berganingizga. Podshohga kutgandan ziyod qilib bitta qo'rg'onni berdi va shunga qo'rg'onbegi qilib kattakon lavozim berdi. Shu o'rinda aytib o'tish kerak, taksistlar haqida. Taksida ikkita usulda gaplashish mumkin. Misol uchun yo'lda taksi to'xtatasiz, so'raysiz. Qanchaga borib qo'yasan mana shu manzilga? Palonchiga borish kerak. Ikki xil bo'ladi taksistlar aytadi. Agar ular ko'rib mana shuncha summa berasiz. Hop, kelishdingiz oldindan boradi degan joyingizni va mashinasiga o'tirasiz, olib borganingizdan keyin shu kelishilgan summani berasiz. Endi ikkinchi xil taksilar bo'ladi, o'tirasiz. Siz bilan yo'lma-yo'l yo'lga yetib olguncha taksistlar gaplashadi. Ular juda ham psixolog bo'lishadi, desam yaxshi bo'ladi. Gaplashib, bu siz haqingizda ma'lumotga ega bo'lgandan keyin siz qancha pul topishingizni o'zingiz beixtiyor aytib qo'yasiz, qanaqangi pul topishingizni yoki boshqa. Keyin manzilga yetib borgandan keyin aytaylik manzili aytaylik to'xtadingiz, nechta pul beray? Aytadi. Agar siz pul topmaydigan odam bo'lsangiz, o'zlari narx aytadi. Buncha summa bersangiz bo'ldi. Agar siz unda boy bo'lib tasavvurda qolgan bo'lsangiz, siz munojat gapidan bilib olsangiz bo'ladi. Qancha bo'lsa beravering, o'zingiz bilib beravering dedi. Tushunasizmi? O'zingiz bilib beravering. Xuddi shu ana usulni qo'lladi tog'a ham. Podshohga, podshoh aytayapti, qancha beray endi, nima savol qilasizga? Sa bitta ot desa balkim otni berar qutular. Yoki birlari tilla yoki bir qop tilla desa berib qutular. O'zingiz bilasiz shohim, o'zingizdan o'tar gap yo'q. Podshohga uni kutgandan ham ko'proq sovg'ani beryapti. Xuddi taksilarda ham xuddi shunaqa holat bo'ladi. Qancha beray desa, masalan, aytaylik 20 ming yillik yo'l bo'lsa, u odam masalan, u odam uchun o'sha 30 ming 40 ming pul bo'lmaydi, shunaqa pulni beradi. O'shunaqa narsa. Xo'p, endi tog'ay baxtli bo'ldi. O'sha kambag'allarni yana boshlig'i bo'lib, oldiga odamlarni to'plab, yonidagi amaldorlarni ham o'zini kambag'al odamlardan qilib aytdi, hech narsa o'zgarmagan, biz hali ham shu kambag'almiz, hamma topganimiz o'rtada, shunday. Qizdi bo'lsa qutqarib olib kelishdi ayalari, kanizaklari bilan borib, olib kelib, yechib olib keldi. Endi qiz va'da bergan yigitga, biz yana o'zim topaman. Ravshan dostonida bilsalaring, yigit qizini oqtaradi, qalpoq bozori qayerda, yoki kun tug'mishdi ham, kun tug'mish qidiradi qizni. Olbekani bilgan bormi, bizni yo'lni ko'rgan bormi, qidiradi.
Abu Dostonning teskarisi Oftoboyim Rustamxonni qidiradim. Javob otini aytib Rustamxon qani demaydi, lekin Rustamxonni har bir rastalardan, bozorlarda yurib qidiradi. Keyin aytadi podsho hamma odamga ko'rinish bersin. Ko'rinish berdi, berdi, faqat bitta odam qoldi shohim deydi, shu Rustamxon bo'ladi. Bitta joyda yotdi, shunaqa o'zi boshqa joydan kelgan odam ekan. Shu odamni ko'rib nova Oftoboyim olma otadi. Ya'ni olma otish sharq adabiyotida, shu xalq og'iz ijodlarida, ko'p asarlarda sevgi ramzi hisoblanadi. Ya'ni shunga roziman degani. Olma otsa yoki olmani sovg'a qilib bersa. Hozir olma emas, Apple degan telefonlar bersa kerak. Xullas. Qiz yigitni topdi, to'y bo'ldi. To'y bo'lgandan keyin ota-onasi 3 kundan keyin qiz bir kun ertalab yigit oh tortdi. Bir kun uyg'ongandan keyin yigit oh tortyapti. Shuni yana zakovat qilib berasiz, berishingiz bo'ladi o'quvchilarga zakovat usulida dars qilib. Savol, yigit nima uchun oh tortdi va qiz nima deb o'yladi buni? Nima deb o'ylaysizlar? Nima deb o'ylaysizlar? Yigit oh tortdi mana, o'sha to'ydan keyin 3 kundan keyin yotdi-da. Yigit birdaniga oh deyapti. Oftoboy so'radi. Nimaga oh tortdingiz? Men nimaga oh tortdingiz? Davomini topinglar. Davomi, siz balki to'g'ri topgandirsiz. Davom mana bunday. Rustam bujilda 3 kun podsho bo'lib turdi. Oqshom Oftoboy qoshida yotib oh tortdi. Oftoboy so'radi. Nimaga oh tortdingiz? Mendan ham o'zga biror joyda olib qo'ygan yoringiz bormi? Demak, yigitni uylangan yigitlar yangi uylangandan keyin bo'ldi, shu xotinni fikri zikri ayniqsa rashchi bo'lsa mana shundan iborat bo'ladi. Endi nimaga choq tortdi yigit? Buni ayasini o'ylab topdi, u xayoliga kelgan yo'q. Birinchi o'ylagan gapi shu. Nima boshqa xotining ham bormidi? O'shani esingizga tushib ketib qoldimi? Ha, yo'q, xotinim yo'q edi, meni olib qo'ygan xotinim yo'q, yorim yo'q. Faqat ota-onam bor, onam bor. Onam bor, ikkita toza itim bor. Shular ko'rgani borishim kerak edi. Men aslida tuzga chiqqan odam edim. Mana chiqib ketganimga 3,5 oy bo'pti. Juda bor kechga qolsam, bir kun bor, bir kunda kelaman deb aytgandim. 3,5 oyda shu esimga tushib qoldi. Ertasiga taraddudni qilib, Rustamxon ota-onasini ko'rib keladigan bo'lib ketdi. Onasini, endi ota-ona deb o'rganib qolganmiz, hozir ota-ona deb o'rayapman, onasini o'zini. Onasini ko'rgani ketdi. Onasini ko'rgani borib ketaversin, endi bu gapni bu tomonda eshitamiz. Mish-mish gaplar masalan eshitiladi butun dunyoga. O'sha paytda ham endi telefon bo'lmagan, SMS bo'lmagan, Telegram bo'lmagan, lekin emish-emish gaplar orqali Xuroyimni ikkita kundoshi eshitdiki, Xuroyim tirik va uni o'g'li ham tirik va ularning yashash sharoiti ham, kayfiyati ham juda ham yaxshi. Ular yugurib borib Mamagul Mastondan talab qila boshladi. Ey Mamagul Maston, sen bizni o'ldirib beraman deganding, o'ldirib beraman deganding. Xuroyim ham o'ligmas ekan, Rustamxon ham o'ligmas ekan, pulimizni qaytarib ber yoki ishda olgicha bitirib ber. To'palang qilardi, har kuni janjal va Mamagul Maston yana o'sha yog'ochdan ot qildi, endi bu safar qog'ozdan qanot qildi va temirvat po'latdan murvat qilib uchdi. Bahra tog'iga keldi. Kesa aniqlasa ayasi Xuroyim o'sha tog'da, o'g'li shaharda. Ayasi bilan gaplashdi, ya'ni Xuroyim bilan gaplashdi. Xuroyim uchun ayni muddao bo'lgan uchrashuv, ya'ni zerikib o'tiribdi yurtidan kelgan odam bilan uning ustiga. Undan bundan gaplashib ancha ma'lumot o'tirdi va ma'lumot to'pladi Mamagul Maston. Aniqlashdi, yigit ketganiga 3,5 oy bo'lgan, tuzga ketgan, sovunga ketgan bo'ldi. O'g'li shunday shunday. Xuroyimga qarab turib, Xuroyim gap kirib, uni ko'ring, buni ko'ring, tanishtirgan joyida, lekin Xuroyimni ushlab turib, Maston o'g'lidan har narsa keladi. O'g'laga kallasini boylab, oyoqlariga toshlarni boylab, o'zi o'sha Xuroyimni kiyimini kiyib oldi. Bu mani gap emas, shu dostona shuna yozilgan. Xuroyimni kiyimini kiyib oldi. Va Xuroyim qiyofasiga kirib oldi duo qilib. O'g'li kelishiga ikkalasi gaplashyapti. Shu joyda aytib o'tishim kerak, Xuroyimning kiyimini kiyib olgan o'sha Mamagul Maston kiyimni qanday kiydi? Masalan, o'sha olib kirib turib, o'sha boshqa sochlari bordi, uni kiydimi? Yoki shu nimani
qizda xuroyimni ustidan yechib olib kiyib oldim. Buni nima uchun aytayapman? Chunki 3 yoshli qizimga mana shu yoshligida, kichkinaligida aytib berardim, ertak bor edi kichkina ligida aytib beradigan qizil shapkacha. Dada aytdi, ertak aytib bering. Xo'p, aytib beraman ertak. Qizil shapkachani boshlayman. Qizil shapkacha bu bo'pti, bu bo'pti. Nima uchun? Kuzis qottasiz yeyish uchun tushuna joylar bora bilasizlar. Va oxirida bo'ri kampirni qiyofasiga kirib oladi, kiyimlarini kiyib. Keyin ovchilar kelib bo'rini otganda bo'rini qornidan qiz bilan buvisi tirik chiqadi. Mana shu endi bu ertak mantiqqa yoki fizika qonunlari, tabiiy qonunlarga to'g'ri kelmaydi, lekin ertakka to'g'ri keladi. Shunaqangi. Shunda 3 yoshli, 3 yoshligida aniq eslayman, juda ham kichkina edi, 3 yoki 4 yosh. Qizim aytayapti: "Dada, ovchilar betamizmi ekan? Nimaga betamiz ekan? Nimaga bo'rini qornidan chiqqanda bo'ri savol beryapti-da, bo'rini kampirni sochini kiyib olganmidi? Ha, kiyib olgandi. Demak, yolong'och bo'ladi bo'ri. Bo'rini qornini yorganda kampir yolong'och chiqadi-ku. Demak, ovchilar uyatsiz ekan." degan hali ham esimdan chiqmaydi. Xullas, kan xuroyim ham mana shu Momogul mastan ham xuroyimni kiyimini kiyib olib turibdi, o'g'li keldi. O'g'li kelgandan keyin o'g'li kelganda gaplashyapti. Endi o'g'ildi 2 kunga deb 3,5 oyda kelgan o'g'ildi ona qanday kutib oladi? Xuddi shunday kutib oldi, rolga kirib, "Menga gapirma. Turxing qursin. Javraysan, yolg'izsan, javramaysan, yolmog'izsan. Qarg'ayin desam, xullas bergan og'zimga rozi bo'lmayman. Ining bo'lib etagingga yurmayman." Vaqoza achchig'ini isqor qilyapti. A, u mazmun bu ham tayyor turgan, ayamdan gap eshitmadi, tayyor turgan yigit. "Ona, shunaqa shunaqangi uylandim, ajdahoni yengdim, keyin uylandim, shuna ishlar bilan bo'lib qolib ketdim. Ismimdan chiqib qolibdi." Xo'p. Xila bilan endi Momogulmasdan uni xila bilan bir nima qilish kerak, bu alda bilan uzoqqa bora bo'lmaydi. Uni maqsadi shu Rustamxonnicha kamida bandi qilish. Shunda yengish, o'ldirish kerak. Kuchi yetmaydi. Boshqa sehr jodusi ham yetmaydi unga. Nima qilish kerak? Mashhur ertagimiz bor, xalq og'ziga ijodimizda, aytaylik, bo'ri qoptachidan qutqarib olgan eshchakni yeyman dedi va eshchak arz qilib hamma hayvonlarga murojaat qilganda oxiri bitta aqlli aytadi: "Nahotki dedi, ishonmayman, shu eshchak shu qoptachiga siqqan." Ali ahmoq bo'ri aytadi: "Ha, siqqanman, mana bunday qilib siqqanman." Kirgandan keyin qopni baylaydi, "Bo'ldi, endi qutulding," dedi. Xuddi shunday qilib, xuddi shu usulda Rustamxonni aldamoqchi bo'lyapti kampir. Aytadi: "Sen uylandim deyapsan, to'g'rimi?" "Ha, uylandim." "Yo'q, uylanmagansan, ishonmayman. Chunki uylanishdan oldin bizda an'anamiz bor, urf-odatimiz bor. Urf-odatimizga ko'ra ikkovni kulala qilib baylaydi va o'sha baylangan joydan arqonni yechib keta olsa, keyin uylantiradi. Sen hali uni katta yigit bo'lganing yo'q. Bunaqa kulala arqonni yechalmaysan." "Ey, ana, men katta yigit bo'ldim, arqonni yechasam kerak, baylanchi." Bayladi. Kulala qilib baylash degani bu Alpomish dostonida ham Qorajonni xuddi shunday baylab ketadi, orqamizdan poygada yutib qo'ymasin deb. Buni hech kim yechalmaydi. Kulala qilib baylasa, buni yechalmaydi hech kim. Agar yechaman desa, o'zini nima deydi, tanasi haroratiga, tanasiga ziyon yetkazadi. Undan chiqib ketib bo'lmaydi. Kulala qilib baylangan Rustamxon Momogul Mastonning oyog'ining tagida yotar edi. Baylangan, lekin Momogul Maston ayasining qiyofasi turibdi. "Ey ona, rahim qil, qo'yib yubor. Onasini ko'rdi, endi baylab qo'ydi, endi kuchi yetmaydi. Endi buni o'ldirish kerak. Qanaqa o'ldiradi?" Aniqladi, shu yerda devlar bor ekan, qizil dev. Qizil devni oldiga boshqa kelinchak qiyofasida bordi, bir yosh juvon qiyofasida bordi, kelin qiyofasida va aytayapti. O'sha yerda o'rlashib yuribdi. Bag'da ishqi bor, uni dev shunday cholib aytayapti: "Meni qutqarib olgin, senga aka bo'laman. Ey, akam kerak emas. Ey, meni qutqarib olgin, senga do'st bo'laman. Ey, do'stam kerak emas. Ey, meni qutqarib olsang-chi, men senga er bo'laman." Qutqarib oldi. Qutqarib olgandan keyin qiz aytayapti, ya'ni Momogulmasdan o'sha yosh qiyofada: "Meni o'g'lim bor, shu o'g'limni o'ldirsak, keyin bizga yo'l ochiladi bizga. Ey, bitta bas 10 tasini o'ldiraman, ketdi yo'q bor.
Abardı. Belki başka adam bu gendir. İşte kızıl devam öldürer. Lekin bunu Rüstem Khan'ın kızdığı narsani görüp korkup etti. Yani yakınlaşamadı. Haybetten, siyasetten. Ulus etti. Bu başkaca adam ki. Yani. Bunu öldürer miyim? Kızdan korku yap ben. Kızdan korku yap ben. Bana senge. Dua kılıp kul, bir neseler sebep oldu. Rüstem Khan'ın kızı korup kaldı. Ve dev geldi de kattık. Zarba bilen urmakçı buldu. Batmağı, baltasını götürüp. 90 batman dedi, 90 tonnalik zarba bilan. Qarasa, o'yladi shu uritirgan joyida. Nahotki shu yigitda ayasi ko'zi qiysa o'ldirib olishga. Demak, bu bitta bir sehrgar narsa. Boz buni o'ldirsam, meni ertadan keyin menga o'ldiradi bu. Dedi, shu lekin o'sha zarbasini qaytarmasdan, Mamagul Masdan g'iroparaq qilib qoldi. Endi Mamagul Masdan qutuldik. Rustam xon o'rnidan turdi. Rustam xon o'rnidan turgandan keyin endi ayasini qiyofasidagi deb, ayam deb o'yladi u, xuroyim deb o'yladi. İkide itini aldı da közü kör halette ikide iti yol başlayıp gitti. Onu ikide iti doğru abarıp kabristan'a abarıp da mazardaki açık kabristan'a çağırıştırdı. İtleri her gün köçüge çıkıp gadoçiliği kılıp non çilap apkiladı, su apkiladı Ali Hoca'yı'nı bakadı. Hurayim Rustam Khan'da dereginin dereksiz gitkenliği kuru kün değişikliğe karab oturadı ve bir gün karasa ikide it. Ve bu itler hakkında mişmişler kalırken şakırdı. Şu hocayınımı Rüstem Khan'da iki de iti vardı gendi, tazım, itim vardı gendi. Şular mı ki? Arkasından vardı itleri yıkarıp yapıra başladı. Rüstem Khan'da görmediğimi, Rüstem Khan'da bilmediğimi. Rüstem Khan'da yine isim değiştirip, hocayının namını değiştirip itler yıkılıyor başladı. İtler de arkasından ilgi açıp geldi. Hafta boy. İtler karası kabristan. Aytti, nak ataştığım şekilde. Bu Gorkov'da itler şekilde. Karası böyle açıcı yıkırıp gitti yaptı. Arkasından vardı. Qarasa odamda tovush eshitilyapti. Qo'rqmasdan tushdi qabrda ichiga. Ya'ni Rustam Xonning ovozini bilgani yo'q, lekin odamda ovozi. Shuni taxminan odam bo'lsa boshqada deb. Tushdi qabrga. Qarasa Rustam Xon yig'lashib, xo'shlashib, topishib, xullas ertalabgacha duo qilib yig'ladi va Allohdan so'rab iltijo qiladi. Alloh shifo berdi. Ya'ni avtoboyda qo'lini shunchaki silash yordamida Rustam Khan o'ziga keldi, ya'ni ko'zi ochildi. Endi uyga boramizmi deydi. Yo'q, uyga bormaymiz. Uyda oyam bunday qildi, aytib beryapti. Shunda qiz aytayapti. Yo'q, sen adashyapsan. Oyining qiyofasiga, ya'ni onangning qiyofasiga shu kirib olgan maston shuna qilgan, ya'ni sehrgarlarda shu bu. Odam o'zini onasi bilan qilmaydi, bunaqa ishni qilishga aqlim ishonmaydi. Xo'p, birinchi bular borib Oqtosh viloyatiga joylashdi, o'sha nimaga, Bujul shahriga borib dam olib o'ziga kelgandan keyin endi ketamiz biz Oqtosh viloyatiga qaytib ketamiz. Chunki Rustam Khan ovni yaxshi ko'radi, botirlikni yaxshi ko'radi, buni ichki yo'llikni yaxshi ko'rmaydi. Endi agar mamlakat boshqaraman desa o'zini Oqtosh degan mamlakati bor, shoqa ketish kerak. Aytayapti, ketamiz. Yo'lda ketayotib, yo'lda tabiiyki ular yo'lda xizmatkorlari ham bor, boshqalari bilan Shon Shavkat bilan kuzatib qo'yilgan. Yo'lda o'zini shu yashagan uyi. Kiraylik shu uyga esa kirgisi kelmayapti. Kirsam siqilaman. Shunaqa onam eslayman. Onam menga xiyonat qildi deb o'yladi. Kirdi. Kirgandan keyin itlar tashlanib shu xuroyim baylab qo'yilgan. Oyog'ida tosh baylangan. Boshiga ko'lib oylangan. Shu uyga kirib talpinardi. Keyin orqasidan Rustam Khan borib, nimaga shuna bo'ldi? Balkim ochib qarasa ayosi yotibdi. Kaytda yigit qiz ta'na qila boshladi. Balli, mana o'zingiz onangizni shu holatga tashlab qo'yibsiz. Shu yerda endi Novvotni reklamasi ketadi. Menimcha Novvot yaxshiroq. Novvotni, issiq Novvotni suv qilib, hali o'ldimi, tirikmi bilish uchun og'ziga qaradi. Qarasa tamshanyapti. Tamshanyapti. Va kechga borib turib Novvot bilan ko'zini ochdi. Quvvatga kirdi va gapirdi o'g'liga shunday qilib turib. Mana shu joylarida mana bundan oldingi aqlga sig'may qoladigan mubolag'alar bormi? Hayotda bo'lishi mumkin bo'lmagan va hayotda bo'lmaydi ham mubolag'ani g'uluv degan turi. Shuna badiiy san'atlar qo'llangan endi bu meni gapim bas yoki bironta yozuvchini gap bas bu xalq dostonida uchraydigan mubolag'ali tasvirlar. Ya'ni 6 oy, 5 oy yotsa ham o'sha odam o'lmay qolishi. Hozir biz uchratgan ikkita lavha, ya'ni birinchisi Oftoboyda qo'li bilan silashi bilan yigitning ko'zi ochilib ketilishi, bu
bunda aqlga ishonsa bo'ladi, chunki hayotda shunday voqealar bo'lishi mumkin. Allohdan chin dildan so'rasa, har bitta odamni o'zini shunaqangi bajaradigan tilagi bo'ladi, amalga oshadigan duosi. Mustajob duosi mana shu bilan bo'lib ketishi mumkin. Ya'ni kechasi bilan o'zi qo'lini shunday bora solib tilab qo'ymadi. Kechasi bilan duo qildi, iltijo qildi va Alloh shuni sababchi qildi ko'zini ochilishiga. Ketdi. Chunki o'zi Rustamxon tug'ma ko'rmas, u sehr bilan shuna bo'lganida va sehr ketildi. Endi lekin ikkinchi lavhasidagi masalan mantiqan o'ylaydigan bo'lsak, juda ham katta uzun paytda, ancha paytda ayasi hech narsa yemasdan, ichmasdan, qo'l oyog'i boyliq, kallasi bog'liq turganda, bu endi o'lish kerakda tabiiy narsa. Lekin bizga o'lmasligi kerak, shuning uchun dostonlar albatta yaxshilik bilan tugash kerak. Agar o'lsa endi yaxshilik bo'lmaydi. Shuning uchun buni ayasini o'ldirmaslik, o'ldirmadik. Bu baxshilarimizga bog'liq bo'lgan. Aynan bitta odamga emas, qo'shib-qo'shib xalq og'ziga ijodda ertaklarda shunaqa bo'ladi. Dostonlarda ham ba'zan chiraydi. Xo'p. Onasi o'ziga keldi. Bola, kuyov, Rustamxon, kelin, Oftoboy, qaynona, ya'ni o'zining ayasi, Xuroyim. Bular aytdiki, ertasiga shon shavkat bilan yurmaymiz biz. Shuncha odamni boqalmaymiz. Bizga kerak ham yo'q bu odamni. Biz o'zimiz eplaymiz. Sizlar ketaveringlar qaytib. Bujul shahriga deb qizga sep qilib berilgan o'sha xizmatkorlar, yaqin odamlarga javob berib yuborildi va o'zi Oqtosh viloyatiga ham borishdan voz kechdi, sababi Oqtosh viloyatidan bular faqat yomonlik ko'ryapti. Boshda ularni uydan quvib yubordi, dorga bosib o'tmoqchi bo'ldi. Ana endi kelib xiyla bilan kelib Oqtosh yurtidan kelib ularni salkam ona bolani ayirib, ona bolani hattoki dushman qilib o'limiga sababchi bo'ladi dedi. Qoldi. Bular baxtli yashay boshladi. Mana shu yerda ham asar tugasa bo'lardi, lekin asarimiz to'laqonli baxtli yakun topmaydi, chunki bu yerda yana bitta ko'ngli yarim odamimiz bor, bu Sultonxon. Sultonxon 40 ta qalandarga qo'shilib, 41-chi qalandar bo'lib, maqsadi farzandini va xotinini topish. Yurtlarda kezib yurardi. Oqtarib-oqtarib qidirgan imkon topadi, oqtarib ketib keldi masjidgacha. To'g'ri Rustamxonning uyiga kirib qoldi. Rustamxonning uyiga kirib, haligi mashhur joy bor, mana shu joyda aytgan. Tezlarda ko'p keladi. O'z o'g'lini norkalla qo'chqor deb ta'riflagan kim deydi yoki o'sha belidan oltinni kamarda baylab qalamda gadoylik qalandarlik qiladigan shoh kim deydi. Shu Rustamxon dostoning sultoni qalandarlik qilib o'g'lini qidiradi. Aytayapti, g'amning loyiga botibman, yo'limdan adashibman, shunaqa farzandimni yo'qotibman, shunaqa shunday shunday. Rustamxon da uyiga kirganda onasi tanidi, aytdi ona o'g'liga: "Mana shu odamni ko'ryapsanmi? Shu odam seni dading. Seni otang bo'ladi. Mana shu odam bizga qidirib kelibdi. Biz ishqimizda qalandar bo'libdi. Qanday ham podsho edi. Podshonlarning shavkatligi edi, boshqa edi. Hozir mana qara, izlab kelibdi bizni." O'g'li o'ylayapti: "Ha, onam hali komada yotganda, hali shu g'o'lada yotganda ancha narsa miyasi ketib qolgan shekilli onamni." Dedida ishonmadi bu gapga. Va borib yana ehtiyotdan do'q qilib qo'ydi, aytayapti: "Ey qalandarlar, sizlar u odam gavjum joylar bor, bozorga boringlar, boshqa shaharga boringlar. Bu joylarda bizdan boshqa hech kim yashamaydi, qaytib ko'rmaysizlarni. Ketinglar." Ya'ni o'zbeklarda rashk kuchli. Endi men qaytib kelganimda yana aytdi: "Agar qaytib kelganimda meni uyimga ko'rsam birontangni o'ldiraman." Biz o'zbeklarda rashk kuchli, shu haqida gapirmoqchiman. Mana masalan, gaz svetga bundan 5 yil 6 yil oldin yaqin yillar oldin ham o'sha xodimlar yig'ardi. Bizning qo'shnimizda yoki bizga yaqin atrofimizda shunday voqea bo'lgan, eshitganman bitta ikkitasini. Balki g'alati tuyular. Kelgan masalan eri uydan kelsa, eri ko'chadan kelsa, xotini kim bilandir gaplashib turibdi, bilsa u gazchi. Gazchi keladi, chaqiradi, uyini ichiga olib kirmagan shunday gaplashadi va janjal. Kaltagiydi. Nimaga sen erkak yo'q xonadonga, bizning odatga ko'ra, musulmon odatga ko'ra erkak yo'q xonadonga nomihramni kirishi mumkin emas. Shuning uchun ham balki ham gazda shuni hozir endi onlayn bo'lib qoldi, pulisi kelib qolsa o'zi shu onlayn to'lov qilishi mumkin. Balki shuning uchundir. Lekin juda ham ko'p agar bu narsalar ochiqlansa, juda ham ko'p shuna voqealar bo'lgan bo'lishi mumkin. Shu gazchilar yoki svetchilarda
hattoki urib boshqa narsa qiladigan darajada. Xuddi shunday ogohlantirdi Rustamxon. Agar men kelganimda uyimda bo'lsang, o'ldiraman. O'ldiraman bo'ladi, chunki yetti ko'radigan, chaqa beradigan narsalar yo'q, jinoyat qilsa bemalol mumkin. G'orda yashaydi, hech kim ko'rmaydi. Ogohlantirish quruq gap emas, haqiqatda o'ldirib yuboradi agar kelsa. Qalandar bir kun ketdi, lekin o'limdan qo'rqmadi, balki bir kun yana keldi. Kelinni oldiga keldi. Endi kelini oftoba juda ham shu yerda o'zbilarmonlik qilar balkimi, lekin nima to'g'ri deb qabul qilgani uchun shu ishni bajaradi. Va ishontiradi erini ham. Keldi, oftoboy, keling. Kim oldiga keldi? Shunaqa yo'qotib qo'ydim qizim, o'g'lim bilan qizim, o'g'lim bilan xotinimni qidirib yuribman. Chaqirdi onasini, onasiga ham joy qilib ikkalasini gaplashtirdi va ular ikkalasi gap orasida yarashib oldi. Ona Xuroyim bilan Rustam Sultonxon yarashib oldi. Chunki bir-biriga aytdi bo'lib o'tgan voqealarni. Bunga qanaqa qilib qalbaki xat borgan, bunga qanaqangi xabar kelgan va shunday. O'g'li kelsa joy so'r tipasida ayasi kim bilandir gaplashtiribdi begona erkak bilan. Yugurib bordi-da Ali Qalandar. Men senga kelmagin demaganmidim qaytib. Mana bu qaytib keldi-da qilichini sug'urdi. O'g'lim, bu otang bo'ladi. Rustamxon o'g'lin Rustamxon o'zini otasini o'ldiribdi degan lanqa gap senga kerakmi? Rustamxon o'zini otasini o'ldiribdi degan lanqa gap senga kerakmi? Ya'ni lanqa gap degani bu ta'na, iyat, isnod degan. Shuna isnod gap kerakmi senga? Kechir, mana egilgan boshni qilich kesmaydi. Otangni o'zi egilib ketdi biz oldimizga kechirim so'rab. Yine mana uch dostonimizda uchta doston, uchta maqol eslab qoldiki, masalan adashganning oldi yo'li Rustamxon aytdi. Tilla olib turganda g'aznachilar aytdi, beli og'rimaganni non yeyishini ko'rdi va egilgan boshni qilich kesmas, hanjar kesmas degan shu mazmunda. Rustamxon dadasini kechirdi, ular yana yarashib bo'lgandan keyin hammalari birgalikda Oqtosh viloyatiga bordi. Oqtosh viloyatiga borib, Oqtosh viloyatida aniqlandi, ochiqlandi. G'aznavonlar aytdi, ya'ni g'azinachilar, g'aznada turgan xazinavonlar. Shu ikkita kundoshi kelib bizdan to'lqop tullarni olib ketib, shu kampirga olib bergan, biz guvohlik beramiz. Aniqladi va ikkita kundoshi bo'yniga olgandan keyin ularni jazoladi. Dostonlarda eng ko'p qo'llanadigan jazo turi bu otga boylab ularni sudrattirish cho'lda. Islanda bo'lsa kun tug'mishda ham shunday qilinadi. Ko'p asarlarda mana jazo turi qo'llanadi. Bu eng og'ir jazolardan bittasi. Lekin o'zini o'ldirishga bu juda ham noqulay bo'ladi, chunki qayta-qayta zarbdan o'ladi. Bir zarbdan boshqadan o'lmaydi. Masalan, doran buni oldi yengil, chunki dorda ham 5 minut 6 minut xirillaydi o'ladi. A bunda xo'p qaraylar, dostonimizni boshidan boshlab mana shu ikkita xotin, ikkita kundoshi, katta kundosh, kichkina kundoshi Xuroyim bilan o'g'liga ne savdolarni soldi. Mana shularni deb bular o'qishdan qolib ketdi. Yoki otasi bularni o'limga buyurtirib yubordi. Agar sal harakat qilmagan edi, o'lib ham ketishi mumkin edi. Boshqa shaharga bordi. Yana yetta onasini Rustamxonning ko'zini ko'r qildirdi. Onasini ancha payt yotgizib azobladi. Ancha muammolar keltirdi. Endi mana shularni chiqib ketishi uchun sizlarga qanaqa o'lgan tasvirlab beraman. İkita kundoshdi. İkita kundoshdi otni dumiga boyladi. Haligilar ketyapti, yo'l tasavvur qilinglar. Otga boyladi. Ot endi tez yuradigan hayvon, u sekin yurmaydi. Chunki to'xtab uzilib olsa nima demaydi. Uni hech qanaqasiga yechib bo'lmaydi, qo'llaridan baylangan. Kallasi tars etib, aytaylik kundosh kallasi toshga uriladi. Yo'lda yana uchragan tikonlarga uriladi. Ko'ziga shoh kirib ketadi. Ana azob. Mana shunaqangi azoblanib o'ldi haligilar. Maza qildilarmi? G'uborlan chiqib ketdim aldagani uchun. Bitta like bosib qo'yasizlar mana shuning uchun. Endi Rustamxonga o'g'lim keldi deb Sultonxon xursand bo'lganidan mamlakatga to'y qilib berdi. O'g'lim mana mamlakatda egasi keldi. Mana bu yurt beyga emas, men o'lgandan keyin mana egasi bor bu yurtda. Podshoh bo'lgan deydi. Podshohlik kerak emas dedi. Ovda, dovda ko'p yuraman dalada. Podshohlik menga nimada? Menga dadasi podshohlik kerak emas, maza qilib shu ov qilib yursam, jangarlik qilib yursam bo'ldi deydi. Otasi ko'ndi. Va Sultonxon o'zi podshoh bo'lib qoldi. Rustamxon
shu botirlikni mas qilib, ov qilib, avtoboyim bilan baxtli yashab, murodi maqsadiga yetdi. Shu bilan asar dostonimiz o'z nihoyasiga yetdi. Rahmat hammaga. Pushkinning Shoh Sulton haqida ertaydigan shu multfilmi ham qilingan, shu kanalga joylandi. Shu multfilmda ko'rgan bo'lsalaring, solishtirsalaring juda ham o'xshab ketadi Rustamxon dostoniga. Nimasi o'xshaydi? Unda ham shu 3 ta xotini bo'ladi, faqat farqi bunda 3 ta kundosh deyilgan, bunda 3 ta opa uka. Bunda eriga va'da beradi, shu pahlavon o'g'il tug'ib beraman. Shu tug'ib berish uchun o'g'il va pahlavon o'g'ilni tug'ib ham beradi, va lekin 2 ta kundoshi, 2 ta opasi kundosh bo'lganlari xat yozib podshoga xabar jo'natadi, urushda bo'ladi podsho. Shunaqa xotining bitta narsa tug'di, lekin u bola ham bas, qanaqadir maxluq tug'di, na odam na hayvon deydi, bitta maxluq tug'di. Podsho juda ham achchiqlanib ketadi, hatto kelgan chopardi ham chopmoqchi bo'ladi. Uni tepib, buni tepib, lekin aqlli hukm qiladi, mana sultonga o'xshab o'ldirib olinglar demaydi. Mayli deydi, borib tursin, men borguncha kutsin, o'zim borib hukm qilaman. To'g'ri qaror bu. Lekin podsho kelgan, podsho bu xatni xuddi mana bu Momogul Mastonga o'xshagan Babayaga degan bitta kampiri bo'ladi, o'sha kampir almashtirib qo'yadi xatni. Xatni oladi, choparda olib kelib, uni mas qilib, uni xatini olib, olib kirib, xatni birta nimaga nimada bo'ladi-ku, nimada baylangan xaltaga, bir xaltacha, bir xaltacha tilloyga bitta o'sha o'zini saat savodi bor o'sha ruhoniysiga xat yozdirtiradi. Qalbaki yozdirtirib, bu joyi ham o'xshaydi, ya'ni qalbaki xat sabab bo'ladi va bularda o'sha o'g'il tug'ib bergan malika bilan o'g'lini bochkaning ichiga solib oqizib yuboradi. Hozirgi bolalar juda ham sinuvchan, hozirgi juda ham ziyrak bolalar. Misol uchun bu shu multfilmni biz ko'rganimizda o'sha paytlarda ajablanmaganmiz ham, bola bochkaning ichida katta bo'ldi. Bochkanidan katta bo'lib chiqdi, qirg'oqqa chiqib qolgandan keyin. Hozirgi bolalarga, masalan 5-sinfdagi o'quvchilarga dars o'tib, kayfiyatini ko'tarish uchun aytayapman, haqiqatda bo'lgan narsalar. 5-sinfga dars o'tib aytaman, shunaqa Oygul bilan Baxtiyor 3 oy sandiqda oqib yurdi. Oygul 3 oy sandiqda oqib yurdi. Mana shu gapda bolalar shunday bir-biriga qaraydi, o'quvchilar 5-sinfda o'tilar ba'zi bolalar qaraydi. Nimani muhokama qilyapti ekansan? Ular muhokama qilib turgan narsasi 3 oyda o'sha qizda hojatxonaga bormoqchi bo'lsa nima qilgan? O'g'il bitta savol berdi Silbetrog'a. Shunaqa qilsa nima qilgan? Bilmadim. Sandiqlar shunaqa bo'lgan shekilli, teshib olgan shekilli hikoyada kelgan bo'ldi. Shunaqa. Endi bizni paytimizda bilsang agar Maksim Gorkiyni shunaqangi nimasi bo'lardi. Maksim Gorkiyni Danko degan hikoyasi bo'lardi. O'sha yerda o'rmonda adashib qolganda qorong'ida hali-bali yuragini sug'urib odamlarni o'tkazib qo'yardi qorong'idan yaxshilik yaxshi yo'l tomonga. Shuni bitta qarindoshim rus tili o'qituvchisi aytayapti. Shu asarda o'tganda biz o'tavorardik. Hozir asabiyini biz boradi bolalar. Shu Dankoni aytib bergan ekan, aytib turibdi hozir. Opoy debdi. Yuragini sug'urib olgandan keyin odam o'ladi o'sha joyda qoladi. Haqiqatda to'g'ri, o'ladi, qoladi, lekin bu asar bu debdi. Nimani tushuntirmoqchi? Odamlar uchun o'zini ham hayotini fido qilib turgan odamlarni tushuntirmoqchi bo'lgan. Bular tushunishga biroz mantiqi yo'l bermaydi. Xuddi shunday shu ertakda ham bochkaga solib u yigit boradi. Mana shu joygacha o'xshaydi. Acha qalbaki xat qilishi yoki ishtab ekanligi va yana o'xshash tomoni safarda, ya'ni ona bola ketgan chiroyli malikani qo'lga kiritdi avtoboyda, to'g'rimi? Unda ham xuddi shunaqa yangi. Malikani qo'lga kiritib, shu malika orqasida boy badavlat bo'lib, keyin uni oxirida oila birlashadi. Mana shu joy ham o'xshaydi. Endi aslini olganda o'zimizda ham mana shunaqangi zo'r dostonlarimiz bor. Bularni albatta yaxshilab o'qib, o'rganib, to'lig'ini shu yoshlar masalan rejissyorlikka qiziqsa zo'r